ovası kime kaldı? Sevar Apa ovası kime yaptı? Sevar Apa John ovası kime yaptı? Sevar Apa. Kime yaptı Sevar Apa? Sevar Apa ovası kime yaptı? Ay. Kaytarmış. Bunda çok koyuz götür var indi, snikör şöyle. Da, Sivar Apam prosto mikrofonun ana kadını zapsi yok kadın ki benim çocuk oluyor. Esmesi yazdım. Sivar Apam yine işte yapsız mı? Can kuydurup yapıp yatıptılar. Şuan ama namazı öyle yaptım. Yana yapıp yatıptı. Da da. Haz kaç kıradı. Hı. Sivar Apam ki günçü. Ben tuttursam ki o zaman. Belki kırp pala az. Laylo, eşitli yaptım yendi. Ha, yendi de eşitli yaptı. Konu bilen gelip yapsız o zaman kim adı. Yo be. Anca gap gapırıp koydum. Anca gap gapırdı sonra. Başlığımızın da boş kattan. Assalamu alaikum. Hamage, komanda azoları. Hoş gelsinler bizden dersimizge, boşlanış dersimizge. Ve ertengi 7. katalog tügeyetkeni bulan hamanı tebrikliyim. Ve omadlı yakın tülemi. Hala bir gün var olunuzda. İş başlama gelle, zakas urma gelle, ikilenç gelle bosa. Hiç kaynaka ikilenişke hoca diyor. Bu bizneste nimalarni orzu qilgan bo'lsangiz, bu guruhga qo'shilishingiz o'zi bejizga emas. Mana shu orzu qilib qo'shildingizmi, orzular sari qadamingizni tashlashingiz kerak bo'ladi va bu biznesda o'zingizni niyatlaringizga yetib, yaxshi darajalarga chiqib, oilaga chiqishlaringiz mumkin. Biz Laylo Tajiba bilan birgalikda darsimizni olib boramiz va hammasini etap-etap noldan tushuntiramiz va mahsulotlar haqida ham ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum yana bir bor. O'zimni tanishtirishdan boshlayman. Sizlar bilan salomlashib oldik. Mana Tajiba Layloman, Samarqandli, yoshim 30 yoshda. Bu biznesga kirib kelganimizga mana 2,5 yildan oshib qo'yibdi. Kirib kelgan vaqtimda qanaqa kirib kelganman, ozgina sizlar bilan bo'lishaman, chunki hozir juda ham ko'p ko'pchiligimiz ana meni o'sha kirib kelgan bosqichimda sizlar. Qanday kirib kelganman? Xuddi sizlar kabi onlayn kirib kelganman. Sponsorim Madina Yunus va direktorimiz Madina Yunus va bo'ladilar. Ana onlayn holda reklama asosida topib, o'zim uchun shaxsiy ichki narsa mahsulot olish uchun kirib kelganman va juda ham xursand bo'lganman. Aynan Oriflame mahsulotlarini men to'g'ridan-to'g'ri kompaniyadan olishim mumkin ekanligi meni juda ham quvontirgan va o'ylab o'tirmasdan a'zo bo'lganman. Va o'sha kuni oqshomi bilan qanaqa qilib zakazim keladi, qanaqa qilib to'lov qilaman deb oqshomi bilan Madinamni qo'ymay savol javob qilib chiqqanman. Va o'zimni birinchi zakazimni o'zim uchun faqatgina mahsulotlar olib boshlaganman. O'sha vaqtda kirib kelganimda Oriflame kompaniyasida bunaqa pullar borligi, bunaqa ishlar borligi umuman xayolimga ham kelmagan to'g'risi. Va sekin-sekin harakat qilganimdan keyin mana shu kompaniyada haqiqatdan manaqa zo'r biznes qilsa bo'lar ekan, haqiqatdan masalan daromad topish mumkinligini his qilib o'zim ham harakat qilib boshlaganman. Va hozir kunda stajchi direktorlik darajasidaman. Mana ko'rib turibsizlar, oddiygina insonmiz, unaqa nima desam tappa tayyor direktor bo'lib qolmaganmiz. Biz ham ancha vaqt o'tdi, mana ko'rdik tog'i toshlarni ko'rdik. Mana hozir kundagi daromadimiz 7-8 million daromad olamiz. Har 21 kunda bizlarda daromad olamiz. Mana hozir katalogimiz yopilyapti. Katalogimiz yopilishida qanaqa qilib, qanaqa harakat qilganimizga qarab, qanaqa biz komandamiz bilan tovaroborot qilganimizga qarab kompaniya tomonidan bizga daromad beradi. Mana shunaqa. Va bu biznes juda ham zo'r biznes. Har bittalaringiz mana shu biznesda davomiy harakat qilib borsangiz, siz ham mana shunaqa natijalarga erishasizlar. Va buni tilab qolaman. Sevara opa.
Albatta, Laylo, gapiryapsiz, esimga tushib ketyapti. Unda Laylo bilan birgalikda oldinma keyin kirib kelganmiz. Mana men guruhga tashladim. Oddiygina bir SMS meni hayotimda bunchalik o'zgartiradi deb o'ylamagandim. Va har oylik olganimda o'shanga befarq bo'lmaganim uchun, o'zimni sinashga kuch topganim uchun, to'siqlarga yengilmasdan, to'siqlarga yengilmasdan harakat qilganim uchun, meni negativlarga quloq solmaganim uchun va sponsorimga, o'zimga rahmat aytaman. Bilasizlarmi, chunki bu biznesga kelib hayotimiz haqiqatdan ham boshqacha tarafga o'zgardi. Bu biznesda shunchaki kirib kuzatuvchi bo'lish kerak emas. Men bilasizmi, Laylo, ikki katalogda faqat shak podarka olish uchun o'tkazib yuborganman, ya'ni sovg'aga qiziqqanman. Asl biznesda sistemani keyinroq tushunganman va shunda ham moshni harakat qilib yetti katalogda direktorlikni ochganman. Ya'ni yetti katalogda men yetti katalog ishladim deya olmayman, besh katalog ishlaganman, bilasiz. Demak, men bemalol taklif qilgan odamlarimizga, mana shu darsimizga kirganlarga aytmoqchiman, agar siz harakat qilsangiz, sistema bo'yicha rivojlansangiz, o'rgansangiz, darslarga aktiv bo'lsangiz, mahsulotni o'rgansangiz, bemalol besh katalogda siz direktor bo'la olasiz deb ayta olaman, chunki o'zim mana shu besh katalog ishlab direktorlik lavozimiga chiqqanman. Bilasizlarmi, inson harakat qilish kerak, shunchaki orzu qilib kuzatuvchi bo'lib qolish kerak emas. Orzu qilib shunchaki harakat qilmasdan kuzatuvchi bo'lib qolsangiz, bu bir kun zerikasida даже o'zingizga bitta sovun ham olmasdan bu biznesda taslim bo'lasiz. Meni ham kirib kelganimda bilaman, sizlarni tushunamiz, biz ham noldan kelganmiz, boya Laylo aytib o'tgandek. Birinchi kirib kelganimda birinchi onamgilarga telefon qilganman, aka ukamlarga aytganman. Baribir hammamiz o'z yaqinlarimizga aytamiz va nima gapni eshitamiz. Masalan, aldab ketadi, qo'y, internetda muncha pul yo'q, shunchaki boshingni qotirma, o'z ishingdan qolma deydiganlar bo'ladi, menda ham bo'lgan hamma qatori va juda ham ko'p negativ bildirgan qarshiliklar bo'lgan, lekin shu biznesda qanaqadir yuragim jizillagan, o'zimni sinab ko'rgim kelgan va o'zimiz uchun mahsulot olaylik deb aka ukamlardan, kelinlardan zakaz yig'ib birinchi balimda, ya'ni 100 ball bilan boshlaganman. Hozir sizlarga 60 ball haqida gapiramiz, lekin biz Laylo bilan a'zo bo'lganimizda imkoniyatlar bu darajada emas edi. Biz 100 ball uchun 4 ta shak uchun ishlaganmiz. Sizlarga hozir 60 ballga 6 ta shak podarka olish imkoniyati bor, 10% kashbek va bundan tashqari hozir homiy sovg'alari ham bor, har katalog qo'yilyapti. Mana shunaqa zo'r imkoniyatdan albatta foydalaningizlar va bizaga o'xshab bir kun kelib siz ham endi boshlagan paytingizda ko'zingizni, mana hozir ko'zim esladim, даже ko'zimda yosh bo'ldi. Bilasizlar, mana shu biznesga kirib kelganim uchun, tavakkal qilganim uchun har oylik olganimda o'zimdan o'zim, sponsorimdan va komandamdan minnatdor bo'laman. Bir kun kelib siz ham xuddi bizga o'xshab mana shunaqa yangi kelgan liderlarimizga albatta sahnali mashina nimaga turib, video chatga turib darslar o'tasiz. Bu uchun albatta harakat qilish kerak. Ertaga bizani 7-chi katalogimiz tugayapti. 7-chi katalogda juda ham zo'r imkoniyatlar bor. Biz hozir imkoniyatlar haqida sizlarga aytib o'tamiz. Shak podarkadan tashqari yana ko'plab sovg'alarga ega bo'lishingiz mumkin. Misol uchun katalogimizda aksiyalar bor. Aksiya shartlarini bajarib, ajoyib natijalarga erishishingiz mumkin. Shak podarkadan tashqari, kashbekdan tashqari sovg'alar olishlaringiz mumkin. Albatta, dars davomida e'tiborli bo'lib chiqib ketmang. Biz sizga tushuntiramiz. Mana shu imkoniyatni aytib o'tmoqchiman. Birinchi o'rinda albatta shak podarka haqida gapiramiz. Ha, Laylo, to'g'rimi? Ko'pchilik bizga savol berishadi, meni yangilar nimadan boshlashni bilmayapman, nima qilishni bilmayapman deyishadi, yoki ko'pchilik o'ylashadiki ertaga katalog tugar ekan, keling yangisidan boshlay deganlar juda ham ko'p bo'ladi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, yo'q, naborot, o'sha eski katalogdan boshlang, chunki bizda zo'r imkoniyat bor. Hozir siz 7-chi katalogdan o'z zakazlaringizni urib olsangiz, qo'lingizga 8-chi katalog boradi. 8 zakaz ursangiz 9 boradi. Mana shunday ekan, hozirdan harakat qiling. Agar siz 60 ballga zakaz ursangiz, mana ertaga shanba kuni 21:00 gacha 60 ball bilan boshlasangiz, shak podarkangizdan tashqari 10% kashbekka ham ega bo'lasiz. Shak podarkalarimiz bilan esa tanishtirib o'tadi. Laylo opa, ovozingiz chiqmayapti.
Uzur bas koyma. Neslihat'tan ayın. Daha işleri yaptım. Sivar apı ekranınız cüda hıra da. Menge şuna kadar kelep. Tınlık mastı. Bir korarsız mı ekranınızda? Endi Aa, çık. bana en tınlık oldu. Boyu gapırıyorkenizde yüz yüz korunmuyorken dedi. Hazır ham korunmuyor tıkana kadar. Telefonunuz kumul mi yok ki? Ekranınız hıra. Aha. A, birinci olgan zakaz kolu geçi esimde şuna kadar kuryerler telefon kılıp tajibalayla nomenge zakaz bor degen de rosa heyecanlanıyor doğrusu. Ama esimden çıkmıyordu. O şey, hazır geçi mesela kuryerler telefon kılıçta başkaca bolama, başkaca bursam bolama kolumge zakazlarım da olsam. Va bu mana 40 kelgan vaqtimizda ko'pchiligimiz aytadi, haqiqatan zakazim keladimi, yo'qmi? Men masalan boshqa viloyatdan bo'lsam, siz boshqa viloyatdan bo'lsangiz, u zakazlar qachon keladi, kim olib kelib beradi degan savollar tug'iladi-da bizda. Zani demak kompaniyamiz hamma viloyat bilan 12 ta viloyat bilan ham ishlaydi. 12 ta viloyatda qaysi tumandan bo'lishingizdan qat'iy nazar sizga mahsulotlar kuryerlar tomonidan yetkaziladi. Bu kompaniya tomonidan sistemalashtirilib, уже planlashtirilib, hammasi demak joy-joyiga qo'yilgan. Shuning uchun hech ikkilanmasdan birinchi qadamingizni qo'yib olsangiz bo'ladi. Mana men ham birinchi qadamni qo'yib olgandim. Masalan, uyimni darvozasigacha olib kelib berishadi. Hozirgi kunda kuryerlar уже tanish bo'lib ketgan. Telefon qilmasdan уже olib kelib darvozam tagiga turib turadi. Sizni zakazingiz bo'lib qolasizmi? Telefon ham qilib o'tirmaydi hozir уже uyimni bilib qo'ygan. Xuddi shunday sizda ham mana shunaqa holat bo'ladi va sizga ham kuryerlar qo'lingizgacha mahsulotingizni olib borib beradi. Birinchi qadamni mana biz shak-padarkalar bilan boshlaymiz, chunki kompaniyamiz tomonidan birinchi qadam qo'yganingiz uchun padarkalar beriladi. Bundan albatta quruq qolishni nimasini harakatini qilib qolmangizlar. Nima uchun? Chunki bu podarkalarimiz juda ham zo'r podarkalar bo'lib 6 ta shak podarkadan iborat. 6 ta shak podarkani siz yig'ib 1 million 800 mingni foyda sifatida kissangizga solib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, men kirib kelgan vaqtimda 4 ta mana Sevara opam bilan birga kirib kelganmiz, 4 ta shak podarka bor edi. 4 ta shak podarkasini ikkinchisi Eclat Femme degan o'sha mashhur duxiyimiz bor, o'sha duxiy edida. Men qaynonamni a'zo qilib o'sha Eclat Femme'ni shak podarkasini olgan vaqtim, uni sotganimda 200 ming foyda qilganman. O'sha vaqtda vay deganman, 200 ming foyda ko'rganimga juda ham xursand bo'lgan. И mana sizga hozir 100 ming, 200 ming, 300 ming emas, 1 million 800 ming sof foyda qolishi mumkin. Shak podarkalarini yig'ib, chunki sizlarda уже 6 ta shak podarka bor va 6-chi shak podarkasi bu juda ham qimmatbaho shak podarka hisoblanadi. Hozir men sizga ko'rsatdim. Tamam. Mana bunaqa shak podarkani olishingiz mumkin. Bu vitaminlarimiz, Wellton Wellness vitaminlarimiz uzun narxi 500 ming atrofida turadi va sizga hozir darsimiz davomida bu vitaminlar haqida ham to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Shak podarkalarimiz menimcha hozir gruppada Sevara opam tashlayapti mana shak podarkalarimizni. Undan tashqari boya keshbek haqida gapirib berdi Sevara opa. Keshbek bu nima? Mana biza buyurtma joylashtirganimizdan keyin bizni demak shaxsiy kabinetimizga 10% pulimiz tushiriladi. U faqat qachonki 60 ball buyurtma joylashtirsak bizlarga 10% keshbek beradi va qachonki 60 ball buyurtma joylashtirsak bizlarga kompaniya tomonimizdan shak podarka sovg'alar qo'shiladi. O'shaning uchun harakat qiling, har bitta mahsulotimizda ballarini ko'rib, har bitta mahsulotimiz balli bir sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Balni qanaqa qilib to'playmiz? Balni qanaqa qilib yig'amiz degan savol tug'ilishi mumkin. Har bitta mahsulotimizda balli bor. Balliga qarab, masalan, bitta duxiyimiz, masalan, 10 ball, 20 ball. Da, masalan, 3 ta 4 ta duxiy olsangiz, 3 ta masalan 20 ballik duxiydan 3 ta zakaz qilsangiz, sizga mana tappa tayyor 60 ball hisoblanadi. Bu bilan ko'chada yurish shart emas, 3 ta duxiyni sotib hozir bobo 3 ta duxiyni sotib ko'chada yurish kerak emas. U bu kimga taklif ham qilib ham siz bemalol ballaringizni qilib olasiz. Tushunarli bo'ldi sho'rgacha. Da. To'g'ri, Laylo, xohlasalar, bular farzandlar uchun bitta wellness olib i ro'zg'or uchun kerakli bo'lgan mahsulotdan boshlasa bo'ladi. Sivasi qotib qoldim. Men mana shu mahsulotimiz mana shu guruhda ko'pgina uni
O zaman işte telefon bağlı. Çok yine ona cevabını zaten yürüyerek demiştim. Çünkü cüdeyim zor. Efek böyle yaptı ve Süresi bu mevkalarda. yani bugün elgi ham tavsiye atılışımız mı? Telefon böyle yaptı. O zaman bir tane alışımızda 28 mi 29 bal berdi. Cüdeyim zor mahsulot. Mesela bana şu mahsulotumuza bol canlarımız için cüdeyim gerek. Sivar pas süresiz bu Kilit, mevkalı. suyaklar, yumuşaklar, ya aklı, yüreği her taraflama cüdeyen faydalıdır. Şaka, hakikaten hem çünkü ikilemiyle bu bizneste geldiniz mi, olga kadem taşış için bu sizin kademiniz cüdeyen muhum hesaplanadı. Eğer siz bu bizneste kotarılmakçı bu siz, tezrağı birinci kademinizi taşılıp, ikinci komanda nomir aciz grubumuzdaki koşuluşki hareket edin. O yerde sistemimizin çukurak örgatı boramız. Albatta sistemi boyunca hareket kılsanız, rezultatki erişesiz ve bize bu bizneste hareket kılıp kam bulmadık. Uzumuzda birinci 10 milyon somlik çekimizini aldık. Albatta numaralarını bacarıp, kampanya aksiye şartlarını bacarıp, Laylo ikalamız demek Tayland'ga ham yo'llamani qo'lga kiritgandik. O'tgan yili avgust oyida Tayland'ga borishimiz kerak edi, lekin karantin munosabati bilan yo'llar yopilgani bilan bu nimamiz atkaz bo'ldi. Lekin bizani xizmatlarimizni, mehnatlarimizni qadrlab kompaniya har birimizga mana shu 1000 dollardan tushirib berdi. Juda ham zo'r kompaniya. Masalan, biz oddiy bo'lganimiz uchun bizga 1000 dollar. Mana Zalatoy direktorimiz Madina Yunusovalarga esa 2000 dollar. Xullas, daraja qancha ko'pa direktor bo'lsangiz, bu summa ko'payib borardi. Mana shunaqa zo'r kompaniyada ishlayotganimdan faxrlanaman. Yana hozir bilasizmi, Laylo, men ko'p aytaman buni. Meni bu biznesga kirib kelishimdan juda ham xohlaganman. Nima uchun? Men farzandlarim oldida ko'proq bo'lishni xohlayman. Ya'ni o'zim savdo xodimi bo'lganim uchun ko'proq kunim bozorda o'tardi. Ya'ni ketayotganimda qo'ng'irish ketardim, bolalarim turmagan bo'lardi, to'g'ri choyponni tayyorlab ketardim, qorong'ida kelardim i bolalarimni oldida juda kam bo'lardim. Birga dars tayyorlamasdik, chunki charchaymiz, bilasiz. Va mana shu biznesda agar ko'tarilsam, albatta bolalarimni oldida ishlasa bo'ladigan ishligini bilib harakat qilganman. Karantin davrida mana shunaqa zo'r rezultatga chiqib direktor bo'lganimdan keyin hozir mana karantindan keyin bozordagi joyimni shogirdlarimga berib, arendaga berib, o'zim komandam bilan uyda o'tirib, bolalarim bilan mana shu biznesda o'z faoliyatimni olib boryapman. Yangi a'zo bo'lganlar bilaman, oramizda juda ham ko'p qishloq ayollari bor va albatta ikkilanayotgan bo'lsangiz hech ham ikkilanmang. Aynan men o'zim ham shaharda turmayman. Surxondaryo viloyatini tog'li hududida turaman, Denov tumanida. Ya'ni ko'pchilik bilsa kerak, bu Sharshara degan joy yaqin joyda, o'sha tog'ni adirga turamiz, adirni tagida turamiz. Mana shu biznesda 2,5 yildan beri o'zimni o'z faoliyatimni olib borib, mana shunaqa zo'r natijalarga erishdim. Demak, meni juda ham ko'p savol berishadi. Qanaqa qilib buncha ko'p zakaz olasiz? Meni ko'p klientlarim, ya'ni zakaz beruvchilarim aynan qishloq ayollari, qo'shnilarim bo'ladi. Shunday ekan, bizda bunaqa mahsulot o'tmaydi, ketmaydi degan gapni va birovni o'rnidan javob berishni bas qilamizda, o'zimizni orzuimizga qarab qadam tashlaymiz va mana biz sizlarga hozir tashlab o'tamiz. Tayyor. Birinchi zakaz yig'ish oson degan kanalimiz bor. Har katalogda biz yangilab boramiz, yangi shablonlar, yangi aksiyalar bilan tanishtirib boramiz. Sizni ishingiz esa o'sha shablonlarni yaqinlaringizga taklif bildirishdan boshlanadi. Misol uchun, o'zim ham xuddi shunaqa qilib bu biznesga qadamim tashlaganman. Yo'q, bu narsa aytmoqchiman. Qarang, mana siz savdo xodimi bo'lgan ekansiz, mana masalan men ham o'qituvchimanda. Hozir masalan ko'pchilik yangilarimizdan qanaqadir kasb sohasi egasi yoki qaysilardir mana savdo yo'nalishida bordir, qaysilardir qanaqadir boshqacha biznesi bordir, to'g'rimi? Lekin bu sizga hech qanaqa ziyon keltirmaydi. Mana masalan Doğru. hozir mana o'zim o'qituvchiman, chunki ko'pchilik o'qituvchilar yoki bog'cha bolalarini ishga taklif qilib qolganini, balki oramizda ham o'shanaqa bizga o'xshab hamkasb bo'lgan insonlar bordir.
o'sha insonlarga aytaman, mana vaqtim yo'q deyishadi ko'pincha. Voy, boshlayolmayapman, vaqtim yo'q, vaqtim yetmayapti, qanaqasiga vaqtingiz yetmaydi deyman deb. Chunki o'zim o'sha narsaga vaqt orttirganim uchun qolganlarga hayron qolib savol beramanda, qanaqasiga vaqtingiz yetmaydi deyman deb. Chunki agar biz vaqtimizni to'g'ri taqsimlay olsak, menimcha hamma ishga vaqtimiz yetadi, hattoki bundan ham ortiq narsalarni bajarishga nima bemalol vaqtimiz yetadi. Mana masalan, kechagina bitta opamiz, hozir bilmayman darsimizda bormi yo'qmi, yangi qo'shilgan, bolajonlarimga qarashim kerak, vaqtim yo'q deyapti. Meni ham farzandlarim bor. Mana hozir kirib kelganimda farzandim 1,5 yosh edi, mana hozir o'qiyman deb janjal qilib turibdi. 4 yosh, уже 4 yosh, 2,5 yilda biz qanaqa natijaga erishamiz, qanaqa rezultatga chiqamiz farzandlarimiz uchun, qadr qilib berishimiz uchun, demak hozirdan o'sha biznesni nima qilishimiz kerak, boshlashimiz kerak. Mana o'sha vaqtida boshlaganim uchun hozir mana demak o'sha topayotgan daromadim bilan farzandlarimni xursand qilaman, topayotgan daromadim bilan uyimdagilarga yordam beraman, xo'jayinimga yordam beraman. To'g'ri, bizlarda ko'pchiligimizda kirib kelgan vaqtimizda qarshiliklar bo'ladi, bu narsa bizda ham bo'lgan. Masalan, shaxsan o'zimda xo'jayinim ham masalan 100% qarshi bo'lgan, unaqa ruxsat berib qo'yib qo'ymagan meni to'liq mana shu biznesda ishlashimga. Hozir mana shu biznesim orqali xo'jayinimga yordam berayotganligim uchun xo'jayinim hattoki o'zi ham kirib yordam berishga nima desam tayyor. O'zida bo'sh vaqtlari o'tirib qoladi, keling dadasi birgalashaylik desam, hop nima qilishay deb hattoki o'zi ham yordam berishga tayyor. Shuning uchun oramizda ko'pchiliklarimizni to'g'ri boshida xo'jayinlarimiz yoki qarindoshlarimiz avaylagan holatda yo'q deyish mumkin, kerak emas deyish mumkin, lekin siz albatta rezultatiga chiqarib o'zingizni ko'rsatib qo'ysangiz, menimcha har qanday inson sizni biznes qilishingizga norozi bo'lmaydi. Hozir shunaqa. Sevara opa, qotib qoldingizmi? Va mana hozir Sevara opam premiyalarimizni, chet el sayohatlarimizni qo'lga kiritganlarimizni tashab berdi, ko'rsatib berdi. Judayam zo'r imkoniyat. Mana hozir ham bo'lyapti, mana kompaniyamiz tomonidan chet el sayohatiga borishingiz mumkin. Yiliga 4 marta chet el sayohatiga borish imkoniyati beriladi mana shu kompaniyamiz. Undan tashqari siz har ko'tarilsangiz kompaniyamiz tomonidan premiya. Yana bizlarda hozir shunaqa zo'r nima qo'yilgan, bizlarni davrimizda bu narsa yo'q edi, menejerlik bonuslari bor. Bizlarda darajalar bor, 12% boshlab siz har katalog bonuslar, bonus pullariga ega bo'lishingiz mumkin. 300 ming, 450 ming, 600, 1 milliongacha, demak bonus pullariga ega bo'lishingiz mumkin. Bu narsadan biz unumli foydalanishimiz kerak va mana sponsoringizni etagini yaxshilab ushlab olib, nima qilay, har kuni nima qilay, davay menda ko'tarilishim uchun nima qilay deb so'rab tursangiz, sponsoringiz sizga o'rgatishga tayyor bo'ladi. Sevara opa, qanisiz? Bu keyin bizlarda mana birinchi qadam qo'yishimiz uchun qanaqadir ballar qilish kerak bo'lsa, o'zimizni yuz parvarishimizni qilish yoki o'zimiz bolajonlarimiz uchun qanaqadir vitaminlar, o'zimiz uchun vitaminlar olib ham siz bemalol demak birinchi qadamlaringizni qo'yib olishlaringiz mumkin. Sevara opa? Да, албатта, Лайло. Bizani katalogimiz zo'r aksiyalab ketyapti. Endi hozir bu biznesni boshlashimiz uchun bizada birinchi, albatta siz birinchi qadamingiz tashlashingiz kerak. Birinchi qadam esa bu mahsulotdan boshlanadi. Juda ko'pchiligingiz Oriflame mahsulotlarini qimmat yoki hech kim olmaydi deyishadi. Hech ham unaqa emas. Agar siz aksiyalarimiz bilan tanishib chiqsangiz va magazinni bozor narxi bilan solishtirsangiz, aslida unchalik qimmat emas. Misol uchun Muqaddam opani videolari bor edi, hozir shuni qidiryatdim, tashiyman deb. Kanallari zo'r nima qilib tashlagandilar, ya'ni supermarketdan zubnoy pastalar, shampunlar va kremlarni narxini adashmasam tashlagandilar. Mana shu narx bilan solishtirmoqchi edim. Bilasizlarmi, hozirgi katalogimiz, 7-chi katalogimizda juda ham zo'r skidkalar bor. Mana shu skidkalardan foydalaning. Agar yangilar sizlar hozir bugun yo ertaga zakazlaringizni urib to'lov qilib olsangiz, sizni qo'lingizga mana keyingi 8-chi katalog boradi va bu katalog bilan siz 21 kun davomida ishlaysiz.
siz. Bilasiz, azob bo'lgandan keyin siz 10% arzon olish imkoniyati bor va keyingi katalogda keshbeklardan ham foydalansangiz bo'ladi. Laylo aytib o'tdi. Shak podarkalar haqida va biz faqatgina shak podarka uchun oldin harakat qilganmiz va bunaqa aksiyalar bizda bo'lmagan. Hozirgi paytda katalogimizda juda ham zo'r skidka bor. Misol uchun mana 18000 so'mlik parfumni, atirni, sila parfumni, badam uchun spreyni sila, demak, atigi 100 so'm olishingiz mumkin. Katalogda esa 18000 so'm. Xo'p, buni olish uchun nima qilish kerak? Bizani mana shu mahsulotlarimiz haqida ozgina gapirib o'tamiz va eng ko'p ball beruvchi Navej va Venus haqida biz bugun ko'proq ma'lumot bermoqchimiz. Hozircha eng kerakli bo'lgan mahsulotdan boshladik. Albatta, buni shartlarini men aytib o'tganman. Sizlarga tashab beramiz. Zo'r kanalimiz bor. Agar oramizda menejerlarimiz bo'lsa, zakaz yig'ish oson kanalini tashab qo'yinglar. Yangilar uchun juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotlar bor. Sizlar o'sha kanalga ulanib zakriplonidagi videolarni ko'rib, aksiyalar bilan tanishib chiqishinglar mumkin. Juda ham zo'r mahsulotlarimiz bor. Va albatta, juda ko'pchilik onalar farzandini onalar mikrofoningizga e'tibor berasizlar. Juda ham ko'p ota-onalar o'z farzandini sog'lom bo'lishini xohlaydi va boya aytib o'tganimizdek, bizda faqatgina kosmetika, atirupa biz sovun, zumday pasta, shampun emas va bizada ayollar uchun, erkaklar uchun wellness pack, vitamin va vitaminlarimiz, minerallar to'plami bor. Bolajonlarimiz uchun vitamin va mineral to'plami kapsulalari va albatta omega 3lar bor. Va albatta bizada zo'r mahsulot yana mana hammasi oldimda, bo'yi ham qo'shnilarimiz keldi va ikki xil kokteyllarimiz mavjud wellness'dan. Demak, bu shokoladnisi va qulupnoyli kokteyllarimiz bor va albatta juda ko'pchilik ayollarimiz e'tibor berib, ya'ni parhez qilib, mana shu mahsulotimizdan juda ham zo'r qomatlarga ega bo'lishyapti va albatta mashqlar orqali. Demak, mana shunaqa mahsulotlarni o'zingiz uchun, o'zingiz sog'lig'ingiz, bolalaringiz uchun, bolalaringiz sog'lig'i uchun xarid qilib, siz biznes katta biznesga qadam qo'yishingiz mumkin. Aytgancha, eng e'tiborli tarafi esa kompaniya bizni go'zal, sog'lom bo'lib, mana shu biznesda ko'tarilib, rivojlanishimizni xohlaydi va bizada zo'r aksiya qilib bergan. Siz wellness mahsulotlarini qaysini xarid qilsangiz ham albatta podpisaniya qilishingiz kerak. Buni videosi bor, tashab beramiz va 3 marta pulga olasiz va albatta 4-tinchisini atigi 100 so'mga sovg'aga olasiz. Mana Laylo Tajiyevada ham bor. Biz bu nimalarni уже sinovdan o'tkazganmiz. Esingizdami Laylo? Mana shu wellness endi kirib kelishida biz Toshkentga borgandik va siz esimda bor, juda qattiq shamollagandingiz. Bizani qo'limizga sovg'a berishdi va sovg'ani ichida o'sha videolar haligacha bor. Vitaminimiz bor edi. Ikkita. Ikkita o'sha podarkamiz ichida sinab ko'rishimiz uchun mana shunaqa ikki pochkadan bizga sovg'a berilgandi. Dars paytida esa Laylo Tajiyeva shunoq ochdi-da, chunki bizada sponsorimiz Madina Yunusova juda ham ko'p mana bu antitoksinni maqtardi va shamollashda bolalariga chaynatishini, shamollaganda o'zi ham chaynab, yaxshigina сразу tuzalishini aytgandi. Shu esimizda bor edi va сразу ochib ikkalasini ham chaynalib oldi. Уже 10 minutdan keyin Layla aytyapti, qanaqadir yengil bo'ldim, qanaqadir ochildim deyapti. Spokoyni bo'y uyqusirab, lanj bo'lib o'tirgan Laylodan asar ham qolmadi. Mana shunaqa birinchi biz o'sha wellness haqida ekranlarda ko'rib, biz ham havas qilganmiz. O'sha payt bizda faqatgina detskga kirib kelgandi. Demak, mana bu kirib kelgandi, adashmasam boshida. O'zida biz uni ko'rgandik. Da, o'sha yerda endi kirib kelish haqida bizga vitaminlar haqida dars bo'lgandi va kokteyllar ichgandik, og'zimizda tamiz qoldi va juda ham intizor kutganmiz bizda wellness pack kokteyllar kirib kelishini va bolajonimizga albatta mana shu mahsulotlarni olib berganman kirishdan. O'shandan beri oilaviy mana shu mahsulotlarni iste'mol qilib kelamiz. Buni juda ko'p video ham tashiymiz. Albatta, bilasizlarmi, men ko'p har darsimda aytaman. Juda ko'pchilik menga savol beradi. Ichrasiz, video qilasiz, ko'p ko'ramiz.
Xo'p, qanaqa rezultat ko'rdingiz o'zingiz degan savolga именно birinchi o'rin bolajonimdagi, ya'ni o'g'limdagi aytib o'tmoqchiman. O'g'lim juda ham injiq edi, o'smasdi, rosa ozg'in kichkinacha edi. Albatta o'zim gavdalaman, yonimda juda kichkina bo'lib turardi, hamma kulardi. Va mana shu mahsulotni berganimdan keyin уже bo'ylari o'sdi, ovqat yeydigan bo'ldi, ozgina bo'lsa ham demak jonlandi. Alal hozir man skrin ham qilib olganman, уже bog'cha opalari TikTokda o'g'limni videosini ko'rib, voy bizni bog'cha tarbiyalanuvchimiz TikTokda deb videolarni tashlashgandan keyin уже bog'chadagi nimalar ham o'g'limdagi o'zgarishni ko'rib, hamma omega-3 ga, mana shu wellness bolajonlarimiz uchun vitamin va minerallar to'plamiga ko'p kishi zakaz bera boshlashdi. Chunki bu shunchaki men ularga tashab bermadim, shunchaki maqtamadim, umuman mehnat qilmadim. Misol uchun o'sha o'g'limni videosini ko'rdi va undagi o'zgarishlarni ko'rdi va kechagina bog'cha opasini o'zi ham farzandlariga zakaz berib ketdi. Demak, bu bilan nima demoqchiman? Birinchi iste'molchi baribir o'zimiz bo'lamiz. Yangi a'zo bo'lganlar, nimadan ikkilanayotgan bo'lsanglar, o'ylab ko'ringlar, sizlar bu biznesga a'zo bo'lishdan oldin uyingizda nima ishlatardingiz? Bozordan, ko'chadan, do'kondan nimalar olib kelardingiz? Zubnoy pasta, shampun, sovun, bu albatta har bir oilada bo'ladi. Qishloqda turadimi, shaharda turadimi, boshqa joydami, xullas boymi, kambag'almi, mana shu mahsulotni doim ishlatadi. Men bemalol gapira olaman, hammani uyida shu uchta mahsulot bor. Bizani kompaniyamizda juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Demak, siz agar o'zingiz iste'molchi bo'lsangiz, o'zingiz rezultat ko'rsangiz, bemalol qo'rqmasdan birovga ham tavsiya qila olasiz. Masalan, men hozir wellness'da umuman qo'rqmayman. O'g'limdagi o'zgarishlarni bemalol gapira olaman. Oldin o'g'lim gripp bo'lsa, bizga ukolsiz umuman yaxshi bo'lmasdi. Ukol dori qilib, bog'chadan 10 kunlab qolib, keyin уже yaxshi bo'lib, keyin jo'natardik. Allohga shukur, ming qatla shukur, ko'z tegmasin. Mana shu qishda bizga unchalik gripp bo'lmadik va gripp bo'lganimizda ham juda yengil o'tkazdik. Masalan, o'zim ham wellness pack kelgandan keyin doimiy ravishda iste'mol qildim va menda bilasizmi Laylo, har yil bahorda bitta o'zgarish bo'lardi, ya'ni qanaqadir vitamin yetishmasligidami, mana shu yuzimda, keyin bo'yinlarim, bu qo'llarim tirsakkacha qanaqadir oq dog' bo'lib qolardi. Judayam uyolardim, bilinardi, har yili bahorda chiqardi va kuzda yo'q bo'lardi shu narsa. Kojiniga borardim, qanaqadir vitamin yetishmasligidan derdi, ko'rinardim, lekin aniq aniq qilishmasdi. Maz berardi, surtardim, dori berardi, ichardim, baribir kuzda ketadi. Lekin mana shu men уже o'tgan yili mana shu kirib kelgandan beri mana shu wellnesslarni ichganim uchun, kokteylini ham yaxshi ko'raman. Doim ichamiz. Mana shu wellnessdan bildim, уже menda mana shu narsa bu yil kuzatilmadi. Judayam xunuk bo'lib, dog' bo'lib. Bilasizmi, mayli dog' bo'lsa ham shunaqa ichim siqilardi, qichib, shunaqa bir allergiya bo'lib qolardimda, o'sha narsa bu yil menda kuzatilmadi. Shunday ekan, va mana shu holatlarni juda yaqinlarim ko'p bilishardi. Bu yil bo'lmagani uchun ham o'tgangina to'y bo'ldi, haqiqat to'y bo'lganimda mana shu wellnessdan yana men zakazlar ola boshladim. Shunday ekan, baribir bu biznesda birinchi iste'molchi o'zimiz bo'lamiz. Siz rezultat ko'ring, birovga tavsiya qiling. Kerak bo'lsa mana qo'shnilarim kelishadi, ko'p video qilaman, o'zim ishlatgan mahsulotlarni ko'rsatib, yuzlariga surib, qo'llariga surib, gaplashib, atirlarimdan sepib nima qilaman, eng ko'p mahsulotni men o'zim ishlatgan mahsulotdan olaman. Shunday ekan, siz qishloqda turasizmi, shaharda turasizmi, bemalol bu biznesda o'zingiz qo'rqmasdan birinchi qadamingizni tashlab, katta biznes sari qadam tashlab, biznes lideri bo'lishingiz mumkin. Men juda ham faxrlanaman. O'zimda masalan pechatlarim bor, pasportlarim bilan borib, har 3 haftada bankdan hech ham qiynalmasdan o'zimni millionlarimda yechib kelaman. Xudo xohlasa, mana bugun men juda ham xursand bo'ldim. Har katalogda bizani komandamiz kattalar boryapti, o'zimda kuchli kuchli liderlarim chiqyapti va albatta mana eng kuchli liderlarim bugun yana yangi menejerlarimiz ham paydo bo'lishdi. Mana shunday qilib
Xuddi Laylo ham biz ham sizga o'xshab ikkilanib bu biznesga kelganmiz. Bittagina oddiy SMSni deb mana shu darajaga erishganmiz. Nima qilganmiz? Oson bo'lmagan. Laylo aytgandek bir dumalab biza direktor bo'lmaganmiz. Har xil holatlar bo'lgan. Gohida xafa bo'lganmiz, gohida yig'laganmiz. Esimda bor, bir marta juda ham bir chalkashlik bo'lgandi sistemada. O'zgina bar mehnatimizga nima bo'lib yig'lab turib Laylo telefon qildi. Sevropa siqilmang, to'g'rilanadi. Adashib ku sistema desa Laylo men 5 ta registratsiya qildim даже yig'lab turib mana shu biznesda men baribir ko'tarishim kerak, qaytmasligim kerak, men bu nimaga farzandlarim kelajagi uchun harakat qilishim kerak, bozorga bormasligim kerak deb harakat qilganman. Yig'lab turib даже bir kunda 5 ta 6 ta registratsiya qilganman. Har xil holat bo'ladi. Siz mana shu narsalarga tayyor bo'ling. Agar o'shanda bitta to'siqda siz yengilsangiz, qanday qilib bu biznesda ko'tarilasiz? Bu biznes asta sekinlik bilan sizni o'z ramkasiga solib olar ekan, sizni pishitar ekan, har yoqqa otar ekan. Masalan bir xamir qilsak ham oddiy misolda, lamoncha ustingizda qancha pishitasiz, urasiz, to'g'rimi? Bu biznes ham o'zini past balandligi bilan insonni lider qilib yaratar ekan. Mana shu uchun sizlar hech ham taslim bo'lmanglar, qo'rqmanglar. Imkoniyatingiz bo'lsa 60 balldan yangila sizlarni foydinglar boshlanadi va agar 60 ballga imkoniyatingiz bo'lmasa yangi katalogdan boshlayman deb o'tirmang. 10 ball, 20 ball, 30 ball ahamiyati yo'q. Birinchi qadamingizni tashlang va qo'lingizga yangi katalogni qo'lga kiriting. Yangi katalog bilan esa ishlash juda ham oson. Wellness haqida yana qaytamiz. Yana bizada eng katta ball beruvchi bizada Navech seriyamiz bor. Va albatta Navej seriyasi Laylo men o'zim oldim ko'rsatmoqchiman. Adashmasam siz birinchi ishlatgan nabor mana shu va o'zim olib mana endi bo'lishaman sizlar bilan do'postlik qilib juda ham ko'p mana shu Navejlarni kremlaridan va naborlardan sotganman. Albatta bizada eng kuchli mahsulotimiz, eng ko'p ball beruvchi, sizga doimiy sodiq klient olib keluvchi bu Navej seriyasi va albatta wellness vitamin minerallar to'plami bolajonlar uchun, demak, ozdiruvchi, semizdiruvchi boyagi ayollarimiz uchun kokteyllarimiz, asta-sekinlik bilan qolgan mahsulotlari ham kirib kelish arafasida ekan. Shunday ekan nima qilish kerak bu biznesda? Siz orzu qildingiz, bu birinchi qadam guruhiga qo'shildingiz, shunchaki kuzatuvchi bo'lib qolmang. Biza sizga oddiy bir misol. Masalan, Laylo, men har darsimga bemalol misol qilib ayta olaman, juda ham o'zim motivatsiya olaman. Ozgina bizda ham bo'ladi. Stresslar bo'lishi mumkin, qanaqa har bir holatda, har bir uyda har xil holat bo'ladi. Va ozgina ishim o'xshamayotgan payt yoki balim kompas bo'lgan payti darrov o'sha mana bu gapira olmaydi, eshita olmaydi. Sevara va yana bitta bola bor, o'shani videosini ko'raman. O'shani o'zi menga qancha kuch bo'ladi. Bilasizmi, biz masalan 2 yilda erishgan natijaga ular 1 yilda deyarli erishdi. Demak, biz hali ham siz harakat qilyapmiz ekan deb dalshni yana harakat qila boshlayman. Shunday ekan, odam qilgan ishni odam qila oladi, shunchaki kuzatuvchi bo'lmang. Mana shu biznesda o'zingizni rivojlantirib biznes lideri bo'lishingiz uchun albatta harakat qiling. Albatta. To'g'ri. Juda ham zo'r mahsulotlarimiz bittagina, masalan, hozir mana sizlarning qo'ldagi mahsulotni olish uchun masalan men birinchi oyligimni juda ham intiqlik bilan kutganman. Birinchi oyligimni 11 million qilib yechib olganimda birinchi olgan narsam bu telefonimni yangilash bo'lgan. Chunki men shu biznesni boshlagan vaqtimda, bilasizlarmi, telefonim ham eski edi, ham ekrani siniq, ham zaryadi har 2 soatda tugab qolardi. Mana shunaqa telefon orqali men shu biznesni boshlaganman va birinchi daromadim yetib olganimdan сразу yangi telefon olib o'zimga Navej payt qilgandim va bir haftada уже rezultatini ko'rgandim. Esimda bor, o'sha Sevara opam qo'lda hozirgi ishlatayotgan Navejim, bu Navej ekologen, mana bunaqa seriyamiz, mana juda ham zo'r seriya. Bu ajinlarga qarshi kurashadi, yuzingizda oziqlantirib butun parvarishni qilib beradi. Mana hozir ertalab kechqurun atigi 2 daqiqa vaqtingiz ketadi. Hozir mana
yüzümüzü tonik bilan tozalaymiz bunda. Keyin esa ko'z atrofimizga kremimiz suramiz. Keyin aktivator suramiz mana va nashnoy dnevnoy krem suramiz mana hozir nashnoy. Hozir men o'zimni yuzimga krem surmaganman, lekin hech qanaqa makiyaj ham qilmaganman. Makiyajsiz mana tabiiy ko'rinishida mana shu kremlarimizni ta'siri sifatida hozir mana shunaqa ko'rinishdaman mana. Na pudra surganman, na boshqa yoki na tush yoki na qalam. Mana uje tabiiy holatda mana shunaqa ko'rinishda. Hozir mana kechqurungi uxodimizni qilish uchun birinchi o'rinda, demak, yuzimizni tonik va yoki gel bilan tozalab olamiz. Tonik gel birinchi o'rinda yuzimizni tozalab, kremlarimizga yuzimizni tayyor qilib beradi. Hech qachon kechqurun uxlayotganingizda yoki ertalab turganingizda yuzingizni tozalamasdan uxlamang. Keyin ko'pchiligimiz hozir mana bizlar yuzimizni tozalab olib uxlaysak, sovun bilan yuvsam bo'ladimi deydi. Yo'q, unaqa emas, sovun emas. Bizlarda yuzimizni tozalash uchun aynan o'zimizda vositalarimiz bor. Tonik, gel, mana menda hozir bu tonik va gel bitta. Ikkalasi bitta bo'lgan. Navejniki juda ham zo'r mahsulot, juda ham sevimli mahsulotimiz hisoblanadi. Qayerda bo'lsam ham birinchi o'rinda mana shu mahsulotni ko'tarib yuraman. I ertalab o'rnimdan turamanmi? Yuvinishga borayotganimda ham ko'zimni ochmasdan o'shani olib, keyin borib yuzimda albatta mana shu gel bilan yuzimni tozalab kelaman. Keyin yuzimni tozalab kelganimdan keyin ko'z osti aktivator va kremimni surib, keyin ishimni qilaman. Qachonki o'zingizni sevsangiz, qolganlar ham sizni sevishni boshlaydi. O'shaning uchun ko'pchiligimiz men nimadan boshlashni bilmayapman deganlar uchun mana o'zingizni yuz parvarishingizdan boshlang. Agar navejga imkoningiz bo'lmasa, bizlarda oddiy mahsulotlarimiz bor, narxi o'rtacha bo'lgan mahsulotlarimiz bor. O'shalardan boshlab birinchi qadamingizni qo'yvasangiz bo'ladi. Chunki o'zim ham kirib kelganda navejga birdan imkonim bo'lmagan bunaqa nabor olishga. Kichik-kichik hozir bizlarda mana dog'ga qarshi kremlarimiz juda ham zo'r ketkada. O'sha dog'ga qarshi kremimizni olganman, chunki dog'im yo'q bo'lgani bilan ko'zimda atrofimda, mana bu yerlarimda sepkillarim bo'ladi. Sepkillarim bo'ladi. Dog'ga qarshi kremlarimiz ham sepkillarni oqartirish, dog'larni ketkazish, yuzni oqartirish vazifasini bajaradi. O'sha birinchi marta o'sha kremimni olib, haqiqatan effektini ko'rganimdan keyin ichimdan chin dildan boshqa insonlarga tavsiya qilganman va o'shandan keyin klientlarim shunaqa ko'payib ketgan va sizlarga ham o'sha narsani tavsiya qilaman. Agar tavsiya qilishni bilmayotgan bo'lsangiz, ichingizda mana bironta mahsulotni olingni, o'zingiz ishlatib ko'ring. Effektini ko'rganingizdan keyin boshqa biron kimga tavsiya bermoqchi bo'lsangiz, ichingizdan chin dildan mana va mana bu kremni ishlataman, juda ham effekti zo'r ekan deb bitta tavsiya bersangiz, o'sha inson ham voy, rostdan o'zgaribsan, nima ishlatyapsan deb so'raydi. Masalan, menda hozir shunaqa insonlarimiz bor, so'raydilar: "Yuzingga nima ishlatyapsan?" juda ham tiniq bo'lgan yoki mana bu yorqin rangga ega bo'lgan mana ayniqsa yuzimni terdirgani borsam sraz so'raydi: "Yuzingizga nima surasiz?" deydi. Chunki bilamiz, mana yuzimizga qanaqadir, masalan, ko'p kremimiz aytamiz, yuzimga hech narsa surmasam ham bo'ladi. Yo'q, bizlarning yuzimiz har kuni tozalamaslik, masalan, terimiz qalinlashib ketaveradi va qalinlashib ketavergandan keyin terimiz nafas olishi ham qiyin bo'ladi. O'shaning uchun birinchi nimadan boshlashni bilmayotgan bo'lsangiz, albatta yuz parvarishidan boshlang. Krema beradi. Qayog'ingga? Hamidova, mikrofoningizni o'chirib qo'ying, iltimos. Wellness, bu mana bu navej mahsulotlarimizda faqat bu nabordan boshqa bizlarda navejga yordamchi bo'lgan mahsulotlarimiz juda ham ko'p. Qo'l kremimiz bor, navejni juda ham sevaman. Masalan, men o'sha qo'l kremini hozir yo'qda edi. Undan tashqari navejni bunga qo'shimcha bo'lgan mahsulotlarimiz juda ham ko'p. Ularni olib ko'rsangiz bo'ladi. Hozirgi katalogimizda yuzni tozalaydigan maslamiz juda ham zo'r sketkada. Albatta, o'shani xarid qilib ko'ring, rosa ham zo'r maslamiz. Sevara opa, qo'shimcha qilasizmi? Keyin savollarga bersak ham bo'ladi. Sizlarga savolim bor edi. Labay bering. Qarang, hozir men bir haftalar bo'ldi-da, где-то qo'shilganmiyam bu gruppaga.
Bir marta zakazam urdim. Manimcha zakazlarim yo'lda bo'lsa kerak hozir. Keyin hozir bitta gruppada shunaqa ish bor ekan, arifleyimda onlayn uyda o'tirib deb yozgandim. Bir ikkita qizlar hech kimga o'tishib qanaqa ish deyishibdi-da. Ularga nima maslahat beray hozir? Bu birinchi qadam, birinchi komandadagi dars. Komanda guruhimizda ko'proq ma'lumot beramiz. Hozir komanda guruhida bo'layotgan darsni kutib o'tirmasdan javob berishingiz uchun sizni qanaqa siz taklif qilgandingiz? Eslang, sponsor sizni qanaqa taklif qilgan? Sponsor sizga qanaqa o'rgatgandi? Xuddi shunday ularga taklif berib, sponsoringizni qanaqa sizni taklif qilgan bo'lsa, siz ham o'shani takrorlashingiz kerak bo'ladi. Hozir komandadagi dars qachon bo'ladi? Da 22'de bu sahiye adışmasa training mi de? Da her kuna komanda nomer adin grubu da derslerimiz boladı. Uşa komanda grubu da bir malo mana şu odam taklif kılışlarınız içki sistemi hakkında kopra malumat ki ege bolasız. Rahmat kettikon. Yanım. Da Laylo, navijga ozgina hakikaten onu bir mohçuman. Optim opma. Ampula haqida aytmoqchi edim. Ampulani o'zimizda ishlatib ko'rgandik. Albatta qo'shnimam zakaz olgandi, ishlatgandi va doposla qilishimga ruxsat berishmadi-yu, lekin juda ham maqtashdi. Albatta bizada ampulali mahsulotimiz bor Navejda. O'zi Navej mahsulotlarimiz ko'pchilik qimmat deyishadi. Va albatta, demak, nabor sifatida olganingiz uchun, agar siz bu bitta naborni 5 oy, 6 oy ishlatsangiz, demak, sizga har kuniga necha puldan tushadi? Mana shu narsani hisoblab bersangiz bo'ladi. Va menda Navej, doimiy Navej ishlatadigan qo'shnilarim bor. Bir paytlar o'sha qo'shnilarim bitta sovun olish uchun bizani mahsulotimizni qimmat deyishgan, olib sinab ko'rishgan, даже bozordan arzon mahsulot atir, eklat atir olib kelib sinab ko'rgan, bozordagi sovunlarni olib sinab ko'rgan, ana qilish uchun, imena mahsuloting qimmat deb yengish uchun. Va bora-bora bizani mahsulotimizga tan berib, hozirgi paytda doimiy ravishda, demak, mana Navej ishlatadi. Demak, boya o'zimni Navejimni ko'rsatdim, o'zim uchun olgan Navejni ko'rsatdim, u ko'k ajinlar uchun edi. Demak, bu qo'limdagi nabor esa yuzdagi dog'larni ketkazadigan nabor hisoblanadi. Juda ham yaxshi mahsulot. Mana shu mahsulotimizni o'tgan yili bahorda, mart oyida olgandi. Endi tasavvur qilinglar, 1.200.000 oluvda deshmasam va oktyabrni o'rtalarida, oxirlariga yaqin ikkinchi naborni xarid qildi. Agar rezultat ko'rmaganda, o'sha qo'shnim bu Naborimizdan rezultat ko'rmaganda ikkinchisini olmasdi. Ikkinchisini olganliklari uchun men buni darslarda ko'rsatish uchun ham korobkalarini tashlamang deb qutilarigacha olib qo'ydim. Va albatta haqiqatdan ham ularni opalari ham endi zakaz bera boshladi, singillari zakaz bera boshladi. Mana shunaqa qilib agar siz to'g'ri tavsiya bersangiz, yuziga to'g'ri tanlab bersangiz, albatta ularni ham siz tanimagan opa singillari, qarindoshlari, jiyanlari, xullas siz bilmagan tanishlari bor. Ular boya aytib o'tgandek rezultat ya'ni yuzidagi o'zgarishni ko'rib ularga baribir savol beradi va albatta sizga yetaklab keladi. Masalan ular to'rtta opa singil doimiy ravishda meni klientim. Xudo xohlasa bu naborni o'zim uchun olib doposli qilib sizlarga bo'lishaman ishlatilishi va albatta nima qilishi. Juda ko'pchilik so'rashadi necha yoshdan ishlatsa bo'ladi deb. 25 plus deb yozilgan 25 yoshdan mumkinmi degan savollarga aytib o'tmoqchiman. Mana shu menda naborimizni biz Samarqandda borganimizda 18 yoshdan bemalol tavsiya qilishsa qilishimiz mumkinligini aytishgandi. To'g'rimi Laylo? Va albatta hozirgi paytda internet rivojlangani uchun hayotda har xil holatlar bo'layotgani uchun hozirda juda ham ko'p yosh yuzlarga ya'ni yoshlarimizni yuziga ham ajinlar ketayotgani toshayotgani uchun ham demak 18 yoshdan bemalol tavsiya qilsanglar bo'ladi deb bizga berishdi shu ma'lumotni. Albatta nabor olgan boshqacha ta'sir qiladi. Mana hozir Laylo etap
metab surtib ko'rsatibdi va birdaniga tunga yuz parvarishini qila olyapti. Bu Laylo ikkinchisini ishlatdi. Uji qarang yuzida qanaqa holat bor. Laylo boshida kirib kelganingizda rasm bo'lsa doposli qilib tashlashingiz kerak. Bitta bular ko'rsa zo'r bo'lardi. Anaqa hozir lekin yonimda emas, telefonim o'zgartirganim uchun kompyuterga qo'yib qo'ygandim. Albatta o'zimiz bo'lishamiz. Aha. Sevara opa, esizmi yuzim qanaqa yorqin shunaqa birinchi navi ishlatganimda qanaqa boshqacha bo'ladi, esizdami? Da. Biz bilardim sizni birinchi biz Samarqandda ko'rishganimizda o'sha 2020 yil dekabr oyida men Laylo bilan birinchi marta ko'rishganman. O'sha paytda Layloning yuzida sal osilishlar bor edi, baribir ajin bor edi. O'sha payt nabor ish endi boshlagandingiz, to'g'rimi Laylo? Nabor ishlata boshlagandingiz. Hozir qarang qanaqa zo'r bo'lgan. Albatta o'zgarish bo'ladi. Men o'zimiz ham adashmasam siz ham ampula ishlatdingiz, Laylo? Judayam zo'r ekan, ampula rosa zo'r ekan. Hattoki bittasi turibdi, holi menda, Sevara opa olib qo'yibman. Bittasi turibdi, judayam zo'r ampula, u ham Navi seriyasini yonida, demak, bizlarga qo'shimcha bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Umuman Navi mahsulotlarining hammasini sevdim. To'g'risi, mana oddiy qo'l krem, masalan, qo'l kremga keladigan bo'lsa, o'sha qo'l krem, sevsan qo'l kremni olib berib yubor, assalom. Masalan, meni qo'l kremim, qo'lim judayam nozik va quyoshga judayam ta'sirchan edi. Qanaqa qo'l krem surishsam, masalan, kechqurun surasiz-ku, baribir qo'l kremda qanaqadir ortiqchalari qolib, quyoshga chiqqan vaqtimda qo'lim birinchi o'rinda qorayib ketardi, judayam qorayib ketardi. Hozir men Navej mahsulotini olib, mana shu Navej qo'l kremimizni olib, shunaqa rezultat ko'rdim. Mana ham ajinga qarshi, qo'lingizdagi ajinga qarshi kurashadi. Ham demak qo'lingizga SPF, chunki tarkibida SPF 25 bor. Kechqurun sursangiz ham, u demak kunduzi mana shu qo'l krem qo'lingizda ozgina qolib ketgan taqdirda ham qo'lingiz qorayib ketmaydi va ajinga qarshi kurashib, oziqlantirib beruvchi mahsulot hisoblanadi. Hozirgi katalogimizda skidkada juda ham zo'r qo'l krem. Rosa yaxshi ko'rdim. Skidka vaqtida iloji bo'lsa 2-3talab olib qo'yaman, chunki shundan boshqa hozir men qo'l krem ishlatmayapman. Rosa zo'r qo'l krem. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Bir marta mana shu qo'l kremni olib ishlatdingizmi, qaytib boshqa qo'l krem olmaydigan darajada bo'lasiz, to'g'risi. Albatta. Boshida bilasizmi, Toshkentda borganimda mana shu mahsulot ikkalamizda chiqib rosa kulgandik. O'zi haqiqatdan ham bu mahsulotni ishlatganingizdan keyin haqiqatdan bo'shatiradi. Qo'lingiz juda ham qurib qolib, chiziqlar bo'lib, ajin bo'lib qolgan bo'lsa, o'sha bitta surtganingizda bo'shatiradi va juda ham zo'r mikrofon o'chiramiz. Demak, juda ham zo'r ko'rinishga nima bo'ladi? Masalan, yuzimizga e'tibor bersak-ku, qo'limizga e'tibor bermasak qanday bo'ladi? O'zi ko'pincha ayol kishini, demak, qariligini bu qo'lana qilishar ekan, qo'l sotqin bo'lar ekan. Demak, qo'limizga ham e'tibor berishimiz kerak. Masalan, kir yuvamiz, ayol kishi doim uy yumushida bo'ladi, kir yuvamiz va o'sha hozirgi mana sodalarni tarkibi ham juda ko'pchil ayollarimizni qo'liga o'sha allergiyalar beradi yoki ana masalan o'zimga ham allergiya beradi ko'p soda. Va albatta men ham sirasi mana shu mahsulotlarimizdan suramiz. Ikkinchi juda ham zo'r mahsulotlarimiz bor. Mana shu imeni qimmat degan paytda siz mana shu mahsulotlarni effektlari bilan tashab bersangiz, tushuntirib bersangiz va ishlar qancha ishlatadi va o'sha ishlatgan paytida 4 oy, 5 oy, 6 oy ishlatadi, masalan bitta mahsulotni yoki bitta naborni kuniga bo'lib bersangiz arzimas bo'lib qoladi. Misol uchun ko'pchilik Coca-Cola oladi yoki Pepsi oladi yoki boshqa narsa oladi. Misol uchun bolalariga ham bo'lmaydi g'ir narsa, ya'ni chips olib berishi mumkin, xrustyashka yoki bir narsalar olib berishi mumkin. Mana shu narsadan ko'ra farzandingizga omega 3 yoki o'zingiz uchun o'zingizni mana Ariflemga keldingizmi? Birinchi o'rinda o'zingizga qarashingiz kerak. Masalan, o'zingizda chiroyingiz uchun ham mahsulot olib ishlatishingiz kerak. Mana shunaqa Pepsi'dan tiyilib, ozgina o'zingiz uchun mahsulot olib, bu biznesni sinab ko'rsangiz, kelajakda juda ko'p rezultatga orzularingizga erishishingiz mumkin. Misol uchun, siz bu biznesga keldingiz, sizda yuzingizga juda ham ko'p ajin bor yoki dog' bo'lishi mumkin.
Lekin siz agar o'sha o'zingizdan pul qizg'onsangiz, o'sha dog' krem yoki ajen krem olib ishlatmasangiz, sizni yuzingiz o'sha soz qoladi, to'g'rimi? Men o'ylaymanki, 100% sizdan hech kim ajen krem ham, dog' krem ham olmaydi. Chunki agar siz shuncha maqtagan mahsulotingizni, birinchi sizni yuzingizga qaraydi. Haqiqatan ham Laylo, menga juda ham ko'p keladi, o'zingiz qanaqa krem ishlatasiz deb, o'zim ishlatgan kremlardan olishadi. Agar siz o'zingiz uchun harakat qilsangiz, ana shu o'zingizdan qizg'on o'zingizda rezultat bo'lsa, sizni bilgan tanishlaringiz ham sizdan so'ray boshlaydi va siz bemalol yoningizda o'sha mahsulotni ko'rsatasiz. Mana men mana shu mahsulotni ishlataman yoki men mana shu wellnessni ichyapman yoki boshqa narsa. Xullas, ishlatgan mahsulotingizni ko'zingiz yonib maqtab, bemalol o'shanga siz oldirishingiz mumkin bo'ladi. Bu albatta sizni biznesingizga eng kerakli bo'lgan, demak, holat hisoblanadi, ya'ni bal bajarishingiz, ya'ni plan bajarishingizga bu kerakli usul bo'ladi. Shunday ekan, biz har kuni videolar tashiymiz sizni mana shu mahsulotlarimizni bilishingiz uchun, nimadan boshlashingizni bilishingiz uchun biz har kun video chatda mana shunaqa darslarimiz bor. Bu bejizga emas. Sizni biznesda ko'tarilishingiz uchun har bir tashalgan videoni ochib ko'rishingiz kerak. Har bir ma'lumotni o'rganishingiz kerak. Har kuni siz bu biznesda ko'tarilishingiz uchun hech bo'lmasa bitta mahsulotni umuman o'rganishingiz kerak. Shunchaki bitta mahsulotni o'tkazib yormang, bitta mahsulotni qayta-qayta o'qib, uje yodlab, har kuni bitta mahsulot yodlasangiz, demak siz bir oy, ikki oy ichida uje yaxshigina professional tavsiya beruvchi uje hisoblanasiz. Mahsulotni nimasiga aylanasiz. Bu sizni kelajakda plan bajarishingizga, demak, juda ham qo'l keladi. Agar sizdan biror nimani so'rasangiz, siz darsga kirmasangiz, megabaytingizni avaylasangizda, voy megabaytim ketdi deb videolarni o'tkazib yuborsangiz. Sizdan meni ajin krem so'ra. Siz ajin krem qanaqa bo'lishini bilmaysiz. Bizada misol uchun ajin kremda 3 xil seriya bor. Ya'ni optimal seriyasi bor, nave seriyasi bor va 40 plusdan, ya'ni 40 yoshdan boshlab real velvet seriyasi bor. Siz mana shu narsani ajrata olishingiz kerak. Bizani optimal seriyamiz ham juda ham kuchli seriya hisoblanadi. Har xil rangi, har xil yuzlar uchun mo'ljallangan. Siz o'shani ajratishingiz kerak. Demak, mahsulot darsiga bee'tibor qarashingiz kerak emas. Sizdan kimdir mahsulot so'radi. Siz birovni olib keldingizda 300, 400, 500 dollar pul toptiraman, o'rgataman deb olib keldi. Sizdan mahsulot so'radi, lekin siz o'zingiz hech narsa bilmaysiz. Bir marta so'raysiz, hozir to'xtab tur, sponsorimdan so'rab olay yoki guruhdan so'rab olay. Bir marta so'raysiz, ikki marta so'raysiz, sponsor ham har doim onlayn bo'lmasligi mumkin, to'g'rimi? Demak, 2-3 marta siz uje shunaqa bo'lib ketgandan keyin hech qachon sizga ishonishmaydi. Bu o'zi bilmasa menga nimani o'rgatadi dedi. Shunday ekan, bizani bu biznesda rivojlanishimiz uchun birinchi o'rinda mahsulotni o'rganishimiz kerak, ikkinchi o'rinda sistemani o'rganishimiz kerak, kompaniya imkoniyatlarini o'rganishimiz kerak. Shundagina bu biznesda biz ko'tarilamiz, shundagina rezultatga chiqamiz va o'zimiz ham mahsulot ishlatganimiz uchun chiroyli bo'lib, ya'ni chiroyli atirlarni sepib, chiroyli wellnesslarni ichib sog'lom bo'lsak, bu biznesda bemalol o'zimizga sodiq klientlarni ham topishimiz mumkin. Mana shu biznesda va oxirigacha borishingiz mumkin. Masalan, har katalogda 3-4 marta, demak, zakaz uraman. Ya'ni biz bitta oilada 3 kishi bo'lib ishlaymiz. Va albatta qizlarimda o'zimni nomimdan zakaz uraman. Juda ham ko'p savol bo'ladi-da. Qanaqa qilib yig'asiz? Qanaqa qilib buncha mahsulotni sotasiz? Masalan, mana meni uyim yoki do'kon bo'lmagan yoki o'sha bozordagi do'konimga olib bormayman, qo'ymayman, taxlab tashlamayman. Mana shu biznesda hozir masalan timbol to'y ustida turibman. Demak, uyimda ustalar ishlayapti. Oyligimni olaman, siraz ustoga yo bir joyimni qildirib olaman. Mahsulotni puliga o'zi aylantiraman. Bir vaqtlar menda ham juda qiyin bo'lgan. Ayniqsa kirib kelgan paytimda hech ham esimdan chiqmaydi, Laylo. Shunaqa qor aralash yomg'ir yog'yapti, katalog yopilyapti. Men 9% ga chiqqanman-da. Lekin plan bajarmaganman. Men doim buni aytishdan qo'rqmayman, chunki har daromad olganda o'sha kuni obязательно eslayman. Qarasam uyda endi baribir ro'zg'orda 4 ta farzand bor, kreditim bor, yo'qchilik bo'ladi-yu, hammada ham har xil holat bo'ladi. Demak, o'sha ovqat qilishga nimadir mahsulotimiz yo'q bo'lgan bo'lsa kerak, ovqat qila olmaganmiz, lekin qo'limda ozroq pul bo'lgan. Qarasam agar mahsulot olsam, men plan bajara olmayman. Agar plan bajarsam
bolalarimga bir kun ovqatsiz qolishi mumkin va o'ylaganman ozgina komandam bilan bo'lganman, katalog yopilishi bilan bo'lganman, 9%ga chiqqanman, xursand bo'lyapman, lekin xafaman bir tarafda. Nima uchun plan bajara olmadim? Plan bajarmasam menga oylik tushmaydi. Shunda qaradim, bolalarim uydagi bormasdan shakar choy ichishdi yoki bitta qolgan nimalarni yeyishdi-da, har joyga uxlab uxlab qolishdi. Ayni shu fevralni oxiri payti edi, mart boshlanishi edi. Bizda masalan har doim ilik uzildi bo'ladi-yu, hamma shunaqa desa kerak, bizda shunday deyishadi. Qarasam bolalarim uxladi, keyin o'yladim. Akam kulganlari esimga keldi, qo'y hali ham shu ishingda yuribsanmi, baribir rezultat bo'lmaydi, baribir oylik olmaysan degan gaplari даже meni o'sha anov bo'lganda qanaqadir kuch berganmi bilmadim. Yo'q, men bu biznesni ko'tarishim kerak, men bu biznesda daromad olishim kerak deganman. Сразу qo'shnimizga telefon qilganman. Plastigingizda pulingiz bormi? Bor. Demak, menda naqd pul bor, hozir boraman deganman. Shartda zakaz urganman, planimni bajarganman va o'sha qo'shnidan borib o'tkazganman. Xursand bo'lganman 9%ga, lekin kechqurun bolalarimga qarab yana yig'laganmanda, ovqat bera olmadim bugun deb. Bari onada bo'ladi-ku. Mana shunaqa holat. Lekin bilasizmi, hozir har 21 kunda mana shunaqa daromad olaman, bolalarimga to'lib toshib qana qilamiz, lekin ana shu kunimni eslayman. Agar o'sha kuni men taslim bo'lganimda bolalarimni yetalab do'konga borib mahsulot olib kelib ovqat yedirganimda, men o'ylayman 100%ki bu biznesdan ketgan bo'lardim. Nima uchun? Chunki men bu biznes menga emas ekan, men plan bajara olmas ekanman deb, balkim taslim bo'lgan bo'larmidim deb o'ylayman. Mana shu taslim bo'lmaganim uchun ham, demak, mana shu rezultatga erishdim deb o'ylayman. Albatta, onam oldida, aka-ukalarim oldida mana yuzim yorug' bo'lib, biznes ledi bo'lib, har 3 haftada 6-7 million daromadimni olib kelyapman. Shunday ekan, ikkilanmanglar, ertaga katalogimiz tugaydi, hali bir kun vaqtimiz bor. Demak, chuqur o'ylang, siz nimani orzu qilyapsiz, bu biznesdan nimani kutyapsiz. Shunchaki kuzatuvchilik bo'lib, kuzatuvchi bo'lib hech qanaqa natijaga erisha olmaysiz. Men buni 100% ayta olaman, chunki Allohga ham harakat qilgan inson yoqadi, harakatga barakat deyishadi-ku. Bu biznesda harakat qiling, siz birinchi qadamingizni tashlang va sponsoringizga doim quloq soling, har kun darslarga kiring. Sizni bu ishdagi qurolingiz, qo'lingizdagi telefoningiz, internetingiz bo'ladi. Megabaytlarni ayamasangiz, o'sha sarflagan megabaytingiz, vaqtingiz albatta bir kun sizga rezultat olib keladi va o'zingizni rezultatingizdan osmonlarga uchasiz. Masalan, bugun men aytdim boya, yangi menejerlar chiqdi, Nodira Dali va Nasiba. Bilasizmi, shu qizlar Rossiyada turib ishlaydi-da. Rossiyada turib o'zini komandasini yig'a oldi. Rossiyada turib ba'zi kurslarimizga qatnashdi. Kimda mikrofon yo'qligi. Demak, mana shu ikkala qizi ham bir vaqtlar ba'zi kurslarga qatnashib, birinchi o'rinda olgan qizlar. Bizda Layla sizniki ekan. Qanaqadir shovqin bo'lyapti. Demak, har katalog o'chirib turaman. Har katalog bizani, agar bilmasanglar bilib olinglar, bazaviy kursimiz bo'ladi. Biz direktorlar birlashib bazaviy kurs tashkil qilamiz. Mana shunaqa kurslarda qatnashishga harakat qiling. Azo bo'lishingiz tekin, ish o'rganishingiz, mahsulotlarni o'rgatishimiz, hamma-hammasi tekin, kurslarimiz tekin. Faqat sizdan talab esa harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Biz o'rgatishga tayyormiz noldan, lekin o'zingizda eng muhim narsa bo'lish kerak. Bu o'zingizga bo'lgan ishonch, harakat va xohish bo'lish kerak. Inson xohlasa oldiga mingta, millionta to'siqlarni taxlab tashlashi mumkin. Xohlasa o'sha to'siqlarni birma-bir yengib o'tish kerak ekan. Salom, men bu narsani doim ayta olaman va sizlarga ham harakat qilinglar deb qolaman. Laylo, sherdamisiz? Mikrofoningizni. Bitta narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Sevaramancha gap gapirdi. Menimcha ko'pchiligimizga bu narsa o'rnak bo'ldi va bitta narsa aytaman. Bu kompaniyada o'tirib siz o'zingizga mahsulotlarni podarka sifatida olishingiz mumkin. O'tgan katalogimizda mana bittagina mana bu duxiyimiz, bizlarda 700 minglik duxiy hisoblanadi, 695 minglik duxiyni biz atigi 31 mingga podarka sifatida oldik. Bu naqa podarkalar sizga juda ham ko'p-ko'p keladi va mana shu kompaniyada ishlab siz o'zingizni parfyumeriyalaringizda, undan tashqari har xil sovg'alarni podarka sifatida olish imkoniga ega bo'lasiz.
biznesimiz juda ham ajoyib. Yangilar xush kelibsizlar. Ikkilanayotganlar, demak, bemalol ikkilanmasdan bemalol birinchi qadamlaringizni qo'yib olib, dalshi mana shunaqa harakat qilsangiz bo'ladi. Rahmat hammalaringizga. Endi savollarga menimcha navbat bersak bo'ladi. Oramiz Yevropa. Да, албатта, Лайло, хозир даже көзімдан жас шығып кетті. Мадин ташлаған екен. Апрель айында 15% ге нима қилганымды. Демек 2020 жыл 3-чи январда азо болған болсам, уже апрель айында 15% болған екенмін. Мана хозир қаршылада ochiq zvaniyada, ya'ni ochiq starshiy direktor zvaniyasida o'tiribman. Albatta harakat qilsanglar, bir kun sizlar ham bizani qatorimizda bo'lasizlar. Juda zo'r davrda. Bilasizmi, bu biznes eshitilyaptimi Laylo? Eshitilyapti. Bu biznes menga faqatgina mana shunaqa daromadlargina omad yoki olib kelmadi. Bu biznesda men o'zim hayotda biz oilada 3 ta o'g'il, 1 ta qizmiz. Juda ham ko'p opa singillarim topganman. Даже Laylo bilan Madina, o'zimda mana direktorimiz Maftuna Hajmanova bor va boshqa menejerlarimiz bilan deyarli har kuni gaplashib turamiz. Demak, mana hozir juda ham intiq kutyapmiz. Yo Samarqand, yo Toshkentga biz ko'rishmoqchimiz va albatta tez orada boshqacha tuyg'u bo'lar ekanda ko'rishib, gaplashib. Bu biznes baribir boshqacha sizga hayotingizni o'zgartiradigan biznes. Shunchaki kuzatuvchi bo'lmang. Masalan, men savdo xodimi bo'lganim uchun ko'p Toshkentga borganman-da. Masalan, haftada 1 marta, 2 marta ham borganman, lekin bitta mashinada borardik ish bilan, tovar olardik, qaytardik. Ko'p joylarni aylanmaganman-da. Masalan, o'tgan yili biz Laylo Tajiyeva bilan birinchi direktorlar oqshomiga bordik. O'zimda ertakdagi bir ko'zga ortiga tushgan malikalardek his qilib qoldim. Kutmagandim bunaqa zo'r bo'lishini. Даже hali ham mana уже etlarim bijirlab ketdi va bizani videolarimiz bor. Bo'lar ekan, haqiqatdan hammasi haqqoni ekan. Qizlar, bolalar harakat qilib, qachonlardir biz orzu qilganmiz mana shunaqa ko'tarishni. Qachonlardir men 6% bo'lishni orzu qilganman. Qachonlardir ishonasizlarmi 9% bo'lishni orzu qilganman. Yurakli stikerlarga, ya'ni stikerli qog'ozchalarga yozganman 9% bo'lishni xohlayman, 12% bo'lishni xohlayman, direktor bo'lishni xohlayman. Mana hammasi etap-metap taslim bo'lmaganimiz uchun albatta mana shu natijaga erishdik. Даже akam eslayman, birinchi nimalarga 6% bo'lishni xohlayman, yana bitta oynani oldiga 9% bo'lishni xohlayman deb yozib qo'yganlarimda akam mehmonga kelib qoldi. Nima balo yozgansan dedi. Nima degani u dedi. Men aytdim, shunaqa endi foizga chiqishni xohlayman, orzularni yozib kerak ekan deganda ustimdan rosa kulgan. Al shoshmang dedim, siz bir kun kelib direktorni akasi bo'lasiz degandim. Mana yuzim yorug' bo'lib hozirgi paytda direktorlikda nima qildim. Va albatta yana bitta katta va berib qo'yganman, shaxsiy avtomashina minib kelib sizni hayron qoldiraman deganman. Bu orzuyimga ham Alloh xohlasa, Xudo nasib qilsa erishaman. Shunday ekan harakat qilinglar qizlar. Orzu qilinglar, bu biznesda albatta harakat qilgan yutadi va mana Madina Yunusova keldi va o'z minnatdorchiligimda bu biznesga taklif qilgani uchun katta rahmat aytamiz. Assalomu alaykum qizlar, rahmat sizlarga katta toshnaga dars uchun obязательно. Qo'shligim keldi, вообще, в принципе, eshitdim, hamma gapinglarni eshitdim, hamma eslaganlaringlarni eshitdim. Sizlar bilan birga mana ham esladim, hamma yana emotsiyalar boshqatdan o'tdi ichimdan i Yana bir marta вот прям от души xursand bo'lib ketyapman, что mana mana shunaqa Привет, hozir kiraman. Что mana mana shunaqa kuchli liderlarimiz bizani komandamizda bor. Shunaqa kuchli direktorlarimiz bizani komandamizda bor. И вот, блин, вообще boshqacha narsa-da, вот nuldan boshlagansizlar. Mana shu screenni topib tashladim-da, bor. Laylo opa sizni tabriklaganim ham obязательно topib tashab qo'yaman. Na, то есть boshqacha chiqdi-da. Va qachondir 19, 15, 18, а вот hozir shunaqa kuchli liderlar bo'lib, shunaqa nakota darslar o'tib, juda ham kuchli motivatsiya, juda ham zo'r informatsiya berib, shuncha odamlarga hozir sizlar na ma'lumot berib, na odamlarning hayotini o'zgartira olasizlar. Na, poytomi sizlarga kattakon rahmat, mana mana shu biznesni tanlaganingiz uchun, kattakon sizlarga rahmat, mana mana shu biznesga ishonib kelganingiz uchun i endi вот прям действительно вот от души kattakon rahmat, o'zingizlarni odamingizlarni tashab qo'ymasdan, hozir o'zingizlarni ketinglardan na 100 talab, ne znaю, 500 talab, я не знаю, qanchasidan komandalar, уже odamlar
100% ro'zada bo'lsa-da. Vashiko, shuncha odamlarni o'zingizlarga ketinglardan olib ketib, shuncha odamlarga o'rgatib ketayotganingizga sizlarga kattakon rahmat. Hamma eshitsin, ko'rsin mana mana shu direktoringizda, sizlarni sponsoringizlar, agar davot kimma komandasiga qo'shilgan bo'lsanglar ham, baribir как nima deydi, ценить qilinglar shu narsani i harakat qilinglar mana shularni ketidan qaytargani, потому что вот bularda o'xshadi. Sizlarga ham shu narsanda xuddi o'zini ketidanda qo'linglardan olib ushabda как yosh bolalarni olibda o'sha rezultat kecha olib chiqishadi. Va takot rahmat sizlarga kattakon, juda ham zo'r dars bo'ldi, mallikni maza qildim, chest. Rahmat sizga ham o'zi mana shu biznesga taklif qilganingiz uchun yana bir marta. Onamiz bizni qo'limizdan yetaklab kelgan mana shu biznesga har bir qadamimizni ko'targan onamiz hisoblanadi. Mana shu biznes. Shuni aytmoqchiman, ko'p telefonim eski deyishatdi. Men ham mana shu biznesda kelganimda qo'limda G1 telefoni bor edi, kabinetimga kira olmasdim. Mana shu Madina Yunusova sponsorim 4 marta zakazimni urib bergan. Даже давай скрин qilib tashing, nima karta, plastigingizni skrin qiling desa, nima uchun demagan ekanman-da, shuna skrin qilib tashlagan ekanman. Demak, ishonch nima bo'lgan? Hozir ko'pchilik qaysi qo'rqadi, даже kabinet kodini aytmaydi. Misol uchun, endi 4dan oshiq zakazlarimni Madina Yunusova urib bergan, даже to'lovlarini ham qilib bergan. Asta-sekinlik bilan G1-G2-ga aylandi, G3 oldi, G5, xullas mana hozir A72 ishlataman, o'zimda 2 ta telefon, kompyuter bor. Mana shu biznesda asta-sekinlik bilan rivojlanish kerak bo'lar ekan. Va ko'pchilikka orzu daftari tuting desa, ko'pchilik kulishadi. Men hozir shuni ko'rsatmoqchiman. Kecha topib oldim. Birinchi orzularimni yozgan ekanman, qarang. 2020 yil 18 fevralda yozgan ekanman. Mana hozir ko'rdim, men sizlarga bo'lishmoqchiman. Misol uchun qaranglar. Birinchi nima? Men boshlagan ishimda natijaga erishishni xohlayman deb yozgan ekanman. Ikkinchi orzum, men ustimdan kulganlarga natijalarim bilan ответ qaytarishimni va ularni ham meni komandamga ishlashini xohlayman deb yozgan ekanman. Judayam ko'p liderlarim o'zimda atrofimdan hozir bor. Demak, bu narsaga ishoninglar, ko'p orzu qilinglar, orzu daftari tutinglar, hammasi amalga oshadi. Judayam to'g'ri. Bu narsa nima desam, tortishish qonuni deyiladi. Siz yozsiz, haqiqatdan o'sha mana bu ong yozsizdagi narsani haqiqatdan orzuyizmi, sizni tilagingizmi, sizni nima fikringizmi o'shani yozsiz, amalga oshishi 100% bo'lar ekan. To'g'ri. Shunaqa, menimcha. Savollar bo'lmasa, tugatamiz. Kimda savollar bor? Savollar bor? Assalomu alaykum. Zo'r dars bo'ldi. Fikrlar uchun rahmat. Zo'r motivatsiya oldik. Nima desam, men bu darslarga Madinaxonga ulanganimga bir hafta yoki 10 kun bo'ldi. Unchalik ishonchim yo'q edi, to'g'risini aytsam. Keyin darslarga bir kirib, bir kirmasdan yurdim. Lekin ball yig'ishga ham harakat qilib, birinchi qadamimni qo'yish uchun ham harakat qilyapman. Xudo xohlasa sizlar kabi bo'lishdi, sizlar kabi yordamchi yoki menejer yoki direktor bo'lishdi. Xudo xohlasa bizlarga nasib qilsin. Havasim keldi. Yaxshi gapirdilar. Sog' bo'ling sizlar. Albatta sizga maslahat beramiz. Tezda birinchi qadamingizni tashlab, komanda nomeringizga qo'shiling va xalq katalog bo'ladigan bazaviy kurslarimizga ishtirok eting. Assalomu alaykum. Hammada bo'lgani kabi, men ham xo'jayinim, onam ishonmayapti. Qo'y aldaydi, mashaylik deb. Yo'q, unaqa emas deb tushuntirib charchayapman. Xohlasa o'xshaydi. Sog' bo'ling sizlar. Albatta, belgilarimiz shunaqa deydi. Deyishadi. Voya aytib o'tdim. Menda ham bo'lgan va hozir har oylik olganimda, onamni ko'rgani borganimda ko'p duo qilishadi sponsorimni, komandamdagi har bir liderlarimni. Albatta, bir kun kelib, agar o'zingizga ishonib harakat qilsangiz, biz o'xshab rezultat chiqib, yuzingizni yorib qo'yasiz. Dash harakat qilish kerak. Shunchaki orzu qilib o'tirish kerak emas qizlar. Shunchaki kuzatuvchi bo'lib qolish kerak emas. Demak,
mana shu har bir o'tgan soniyamizni hech qachon darajada tillolaringizni bersangiz ham qaytara ololmaysiz. Mana shu narsani ujana qiling. Chunki umr o'tyapti, juda ham tez o'tib ketyapti. Farzandlarimiz kelajagi uchun, orzularimiz uchun har soniya biz harakatda bo'lishimiz kerak. Shunday ekan kuzatuvchi bo'lib qolmasdan doim harakatda bo'ling. Ertaga yo'q, mana shu katalogda birinchi qadamlaringizni tashlab olasizlar. Sevara Palelopa, assalomu alaykum. Juda ham chiroyli gaplar gapirdinglar. Ko'nglimizni ancha ko'tardinglar. Ancha motivatsiya berdinglar. To'g'ri, hammamiz hozirda, masalan, 70-50% menimcha yangi bo'lsa kerak, yangilar gapiryapti, ishonib, ishonmay. To'g'rimi, noto'g'rimi sizlar maslahatlaringiz olib eshitib turibdilar-da. Hammada shunaqa bo'lsa kerak, birinchi kelganlar shunaqa bo'lsa kerak, hammada noma'lum narsada X bo'lib tursa kerak. To'g'ri. Sizlar bu natijaga necha yilda erishdinglaringiz? Shu haqida gapiringizlar. Hozir 2,5 yildan oshdi bu biznesda ekanligimizda. Lekin mana shu bizlar bilan kirib kelgan insonlar bo'ldi, bizlar bilan qolgan insonlar bo'ldi, bizlar bilan kirib kelib chiqib ketgan insonlar bo'ldi. Bizlarda bitta narsa o'zimizni sabrimiz, o'zimizga ishonganimiz uchun mana shu biznesdamiz. Va sizlarga ham shu narsani maslahat beramiz. Bu biznesda birinchi o'rinda sabr. O'zi bu biznesda unaqa katta ko'p bilimlar kerak emas. Faqatgina bizga o'rgangan ozgina bilimni takroran o'sha narsani amalga oshirishimiz kerak va sabr bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. O'zi bu setvey marketing deydi, setvey marketingda kitoblar yo'q ekan-da mana. Agar uni kitobini o'rganmoqchi bo'lib, kitob so'ramoqchi bo'lsangiz, o'zi kitobi yo'q ekan u narsa. Sanadi. Faqatgina ozgina bir bloknotdagi bilimi bor ekan, o'sha bilimni o'rganib olib, dalshi siz harakat qilsangiz, har kuni o'sha narsani o'rganib, har kuni harakatingizni kuchaytirsangiz, bo'ldi sizga ham o'xshab ketar ekan. Va bu biznesda eng avvalo sabr. Eng katta narsa sabr. Albatta, to'g'ri. Demak, necha vaqtda erishdilaringiz deb aytdilar. Biz o'sha yozda o'zimizni daromadimizni yechib olgandik. Ya'ni 2020 yilning yozi bo'lgan bo'lsam, 2019 yil dekabrda yozib olgansiz, Laylo. Demak, o'sha 2020 yil yozlarda, demak, Laylo Tajiba 11 million qanchadir yechib olgandingiz. Men 10 million 300 yechib olganman, kechagunda esimda. Boya aytib o'tdim, 7 katalogda direktorlikda ochgan bo'lsak, masalan, men o'zim 7 katalog ochgan bo'lsam, 7 katalog men ishladim deya olmayman. 2 katalog shunchaki qo'shnilarimizning zakazini berib, shakpodarkalarni olishni o'ylaganman, ya'ni o'zim birinchi 100 balga zakaz urganimdan keyin qo'shnilarim talab qo'ygan. O'zi aslida birinchi zakazimni yangamlar, kelinlarim orqali yiqqanman. O'sha qizimni tug'ilgan kuniga olinglar, nimadir kelinglar, menga ozgina no bo'lsin deb kredit pulini akamdan birinchi akamga uzatganman. Kredit pulini qaytarib olib, men o'zimni sinab ko'ray, shu pulni bering, biroq yordam qilib turing degan va o'zlariga kerakli bo'lgan mahsulotdan birinchi zakazimni urganman. Lekin ishonasizlarmi, zakazim kelgandan keyin Dasha ko'kamlarga sotib bo'ldim deganman. Keyin olasizlar deganman. Sразу Madina Yunusovaga aytganman, men yana zakaz urmoqchiman. Yana bir marta shakpodarka olsam bo'ladimi deganimda, albatta bo'ladi deb katta qizim Azamova farangizni yozib qo'ygan. Dasha yana mana shu ikki katalog men shakpodarka sovg'alar foydalarga qaraganman. Ya'ni savdo xodimi bo'lganicha foydaga qaragan bo'lsam kerak deb o'ylayman. Lekin mashina men 7 katalog ishladim emas, 5 katalog ishladim deya olaman. Va sizlarga ham ayta olaman, bemalol harakat qilsanglar 4-5 katalogga direktor bo'lishingiz mumkin. Bu albatta o'zingizga bog'liq. Direktor bo'lishingizlar chiqdi. Har katalogdan necha ball olishimiz kerak unda? Hozir. Necha ball olsak 5 katalogda chiqish mumkin unda? Qarang, o'zi gapiringchi. Demak, bu biznesda o'zi har bir biznesda o'zini planlari, qonun qoidasi bo'ladi. Ko'pchil o'ylashadi, masalan, men o'zim ham Madina Yunusovani birinchi marta reklamasini ko'rganimda, Galasovoylarni eshitib Ariflem deganida bilganimda
Vay, Arifle mekanda e'tibor bergan bo'lsanglar, tepada tashlaganman 2019-yil, даже chislolari ham esimda. 17-dekabrda men o'qiganman. Va azob bo'lishga juda ham ko'p ikkilanganman. Mana shu yerda bitta narsa aytib o'taman, nima uchun? Chunki o'zim Arifle kompaniyasida 2008-2009-yillar ishlaganman. O'sha paytlar bilasizlar, o'sha paytda juda ham zo'r rezultat bo'lgan kompaniyani mahsulotlari o'zini klientlari bor edi. O'sha paytda zakazimiz kelishi gumon bo'lsa ham, biz zakaz urganmiz. Ya'ni direktorimizning uyiga ko'p qatnaganmiz. O'sha payt men Toshkentda yashardim. Ko'p qatnardi, kelmadi, yoki erta keling, indin keling degan paytda ham biz sabr qilib ishlaganmiz. Lekin men oylik oldim demayman, aldamayman. Lekin ko'p sovg'alar olganman. Qo'shnilarim talab qilgan, ustiga foyda qo'yib, ko'proq sotuv bo'lgan. И Madina Yunusovani голосовойni eshitgandan keyin o'shanaqa Ariflem bo'lsa kerak deb o'ylaganman. Va ko'pchilikka biz ish taklif qilganda eski Ariflem qoladi. Juda ko'pchilik hozirgi Ariflemning imkoniyatlarini bilmaydi. Bizani vazifamiz mana shu kompaniyaning imkoniyatlarini o'rganib, to'liq yetkazib berish va har bir biznesda o'zini qonun qoidasi bor. Hozir siz ham o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu biznes qancha ko'p sotsam, men shuncha ko'p ko'tarilaman, direktor bo'laman deb o'ylashingiz mumkin. Lekin kompaniya hozirgi sistemamiz sizni unaqa ko'chma-ko'cha yub sotishingizni xohlamaydi. Plan qo'yib bergan, har birimizni planimiz bor. Bu planlarni uyda o'tirib bemalol yana boya tashadimi yo'q bilmadim, lekin darsdan keyin tashiyman. Birinchi zakaz yig'ish oson degan qadam birinchi zakaz yig'ish oson degan kanalimiz bor. Juda ham ko'p mana shunda o'rgatamiz. Mana shu 150 balni kompaniya planini siz o'zingiz iste'molingiz bilan 3-4 tanishlaringiz, sizni qo'shningiz bor, opangiz bor, singlingiz bor, yangangiz bor, o'zbekni qarindoshlari ko'p, o'zbek tojikni qarindoshi ko'p. Mana shular bilan siz to'g'ri tushuncha berib, bemalol bajarsangiz bo'ladi. Hozir agar darsimizda nasiba bo'lsa, bilmadim bormi yo'qmi, misol uchun bitta nima bilan shablonlar bilan 200 necha ball, 232 ball zakaz yig'di. Mana shu 2-3 kun ichida 232 ball. Tasavvur qiling, 232 ball yig'di. Nima uchun qanaqa yig'di? Ya'ni o'sha tayyor shablonlarni hammaga tashab chiqdi. Nasiba, sherdamisiz? Necha ball urdingiz? Yo'q ekan-a. Sherdi ekan. Da. Iloji bo'lsa qanaqa shablonlar tashladingiz, tashlasangiz yangilar uchun ikkilanayotganlar uchun bu juda ham zo'r. Masalan, biz hozir 60-150 ballni gapiryapmiz. 3 kun ichida 232 ball mana yig'ibdi. Bugun zakazlarni urib oldi. Ko'ryapsizmi? Odam, inson harakat qilsa bo'ladi. Chunki sizni tanishingiz ham, sizni oila a'zolaringiz ham, yaqinlaringiz ham, o'sha qarindoshlaringiz ham любой время qanaqa sharoitda bo'lmasin, hech bo'lmasa zubnoy pasta ishlatadi, shampun ishlatadi, mana shunaqa mahsulotlar ishlatadi. Siz wellness'imizni o'rganing, siz mahsulotimizni o'rganing va to'g'ri tavsiya bering. Sizlar haqiqatdan ham bizani zo'r mahsulotlarimiz zo'r rezultat beradi, hech qachon sizlarni uyaltirmaydi. Shuning uchun e'tiborli bo'ling. Yana bir marta aytib o'taman. Tashalgan har bir videoni, tashalgan jadvallarga e'tibor berib, budilnik qo'yib, darslarga ishtirok etinglar, hammasi sizlar uchun. Sizlardan ko'ra biz xohlaymiz ko'proq sizlarni menejer direktor bo'lishinglarni. Nima uchun? Bu biznesda biz zanjir sistemada ishlaganimiz uchun bir-birimizga bog'liqmiz, ya'ni bitta oila hisoblanamiz. Sizlarga o'rgatsak, sizlarni direktor, menejer qilsak, bu bizga plus bo'ladi. Shunday ekan, men sponsorimni bezovta qilib qo'yaman deb даже tushunmagan narsani so'ramasdan bu biznesda bitta o'zi uchun sovun olmasdan chiqib ketganlar qancha? Demak, mana shu so'rashni o'rganing, etagini mahkam ushlang, sponsoringiz sizdan ko'ra sizni direktor bo'lishingizni xohlaydigan inson. Shunday ekan, etagini mahkam ushlang, tushunmadingizmi so'rang. Nasib ozgina gapirib bersangiz zo'r bo'lardi, qanaqa qilib yiqqaningizni. Nasibani tabriklaymiz. Menejerlik bilan tabriklaymiz albatta. Unutib qo'ydi. Aha. Nechi katalogda bo'ldingiz, Nasiba? O'zi fevralda qo'shilganman, no bir oymi ishlamaganman-da, tomoshabin bo'lib qolib ketgan. Mana sizga rezultat. Fevralda oxirlariga o'z ishlashni boshlaganman shekilli. Matematik ko'tarilgan. Bu yerga chiqib oldim. Harakat qildim. Bu zo'r natija, vaqtsiz zo'r natijalikdan.
Ha, nu bu hali 251 ball o'zimda o'qitdim va uyga yana 40 ballni urganman zakaz yig'ib. Degan 300 ballga yaqin uribmanda, lekin uni qo'shmaganda 12% ga ko'tarildim hozir. Hozir siz Rossiyadasiz, a? Ha, Rossiyadan turib ishlayman, ham O'zbekiston kabinetidan, ham Rossiyadan. Da. Wellness vitaminlari bilan ko'proq ishladim, chunki vitaminlarimiz juda zo'r effekti. Mana o'zimda onamga berdim, jiyanimga berdim. I ularni foydasini ko'rgandan keyin qarindoshlardan tushib boshladi, ya'ni onam baribir effektini ko'rgandan keyin mana davleniyalari bor. Har kunida kamida 3 ta, 4 ta tabletka ichardilar-da. Hozir mana shu beri. I hech qanday dori ichayotganlari yo'q. Yaxshi uxlayapman dedilar. Boshimda og'riq yo'q, davleniyam ko'tarilmayapti dedilar-da. I shundan bilib men qarindoshlarimga taklif qildim, mana tog'amlarga, xolamlarga. Opam oldilar hozir deymiz. I o'zimda o'g'limga ham mana shu hafta biroz uraman deb turdim. Shunaqa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Wellness davleniyalar tushiradimi? Davleniyalarni? Qon aylanishi endi davleniyani tushiradi deb biz va'da bermaymiz. Prosta wellness vitaminini ichida omega 3 bor. Omega 3 bizani qon aylanishimiz yaxshi qiladi-da. O'zi davleniya qon aylanishimiz normallashganidan buzilganligi sababli, mana bu insulin gormoni ko'p ishlab chiqqanligi sababli davleniya chiqadi. Bizlarda o'sha narsa qon aylanish yaxshilanishini boshqarib turgan uchun omega 3 bizani qonimizni butun organizm qonimizni yaxshi yurg'izishga yordam bergani uchun o'sha davleniyani normallashtirishga yordam beradi demoqchida hozir. Bu prosta bu vitaminlar davolash vazifasini bajarmaydi. Lekin o'sha narsani tuzalishiga qanaqadir demak immunitetni ko'tarib boyagi kasalliklarni ustidan uni bitta ichida mana qora antioksidant xususiyatiga ega, masalan viruslarni o'ldirish xususiyatiga ega va hokazo. Demak bu prosta masalan grip bo'ldik gripimizni 100% masalan davolash vazifasini bajarmaydi vitaminlar. Vitaminlar immunitetimizni ko'tarib o'sha narsani yengishga yordam beradi. Tushuntirib bera oldim? Ichida omega 3 pastyanlarni qon aylanish mana bu baliq moylari bor ichida. O'sha demak qon aylanishimizni, miya faoliyatimizni demak boshqarib turish vazifasini bajaradi. Yaxshisi yordam beradi. To'g'ri. Masalan men ham onam juda ham ko'p davleniya dori ichadilar, davleniyalari bor. Mening o'zimda ham davleniyam bor. Ikkita farzandimni juda katta davleniya bilan dunyoga keltirganim uchun davleniyam juda ko'p o'ynaydi. Mana shu mahsulotni ichganimdan keyin o'sha uncha ko'p dori ichmayman. Masalan, bilasizmi, oldin faqat deyarli har kuni bosh og'ri dori ichardim yoki davleniya dori ichardim. Hozir unaqa emas. Xudoga shukr, mana shu vitaminlar orqali juda tetikman. Mana shu bugun Nodira bilan gaplashganimizda ularni onasi, daje onasi bilan suhbatini ham yozib olganda, tasha agar nasiba sherda bo'lsa, tashasiz zo'r bo'lardi. Nasiba mana Nodira sherda bo'lsanglar, o'sha gaplashgan nimani? Bilasizmi, keyin yana bugun ularni xolalari ham olib ichganiga 3 kun bo'libdi. Ovozim eshitilyaptimi Laylo? Eshitilyapti. Aha. Bugun men shuni gaplashdim. Xolalari 3 kun bo'libdi. Juda ham ko'p mana shu yurak tarafdan qiynalgan ekanlar va juda ham xursand bo'lib shu vitamin haqida gapiribdilar. Demak, bizani vitaminlarimiz haqiqatan rezultat beryaptiki, biz ham mana shunaqa zo'r rezultatlarga chiqyapmiz. Imana komandamiz bilan mana shu katalogda biz O'zbekiston bo'yicha wellness mahsulotimiz uchun demak biz 2-chi o'ringa chiqdik. Chunki haqiqatan ham zo'r rezultat bo'lyapti. Birinchidan, masalan, o'zimiz mana bolalarimiz uchun ichirganimiz uchun bemalol gapira olamiz. Qo'shnilarim olib berisha boshlashdi. Bog'chadagi tarbiyalanuvchilarni otalari, onalari uje telefon qilib zakaz bera boshlashdi. Mana shu birgina
Demek bu mahsulotimizni bilmasayam, meni o'g'limni biladi va o'zgarishni biladi. Demek mana shu asta-sekinlik bilan biz ana mahsulotlarimiz tanila boshlashdi. Albatta bu davlinaga ham juda ham yaxshi. Meni o'zim onamga olib berganim uchun onam ham o'sha unchalik dori ichmay qo'ydim deb aytdilar. Mana shu davlinaga ham baribir Layla aytib o'tgandek, birinchi o'rin qon aylanishi, ya bizani yuragimizga har taraflama ta'siri bor. Suyagimizga, mushagimizga, yuragimizga, miyamizga, ayniqsa asablarimizga ham mana shu vitaminlarni ta'siri bor. Mana shu bir kunlik doza bizani bir kunda bizaga organizmimiz talab qiladigan vitamin va minerallarni bera oladi. Masalan, antitoksin bo'yicha aytib o'tganda kuchli narsa, eng kuchlisi, demak, mana shu narsa deb o'ylayman. Ichki tarafdan organizmlarimizni yoshartirib, terimiz rangini ham yorqinlashtiradi. Boya men aytib o'tdim, mana shu yil menda mana shu dog'lar paydo bo'lmadi, allergiyalar bo'lmadi va yoki bolalarim gripp bo'lsa ham, xudoga shukur, ukolsiz biz yengdik. Mana shu wellness orqali. Demak, bemalol tavsiya qilsanglar bo'ladi va albatta wellness haqidagi yangi-yangi darslarni biz YouTube'dan topib sizlarga bo'lishga harakat qilamiz. Imini mana shu mahsulotlarimizga e'tiborni ko'proq bering. Nima zakaz urishni bilmayotganlar, hech bo'lmasa farzandingiz uchun bitta omega 3 olsangiz 28 yoki 29 ball beradi, hozir aniq esimda yo'q. Va uyingizga bitta shampun oling, zumni pasta ubib oling, 60 ball mana tayyor sizga. Yoki va vitaminni o'zingizga olsangiz 60 ball tapa tayyor sizga beradi. Da. Da, o'zingiz uchun agar bitta wellness olsangiz 60 ball tayyor sizga. Siz birinchi qadamingizni tashlagan bo'lasiz. Mana bu bolalar vitamini bittasi tabletkalik, bittasi sirobda, ikkovini farqi nima va qaysini olish kerak, nima bu rezistensiyasi bo'lmoqchi edim. Da. Bor rezistensiyasi. Multi qarayman, bu tabletkaligi endi mana bu 3 yoshdan keyin bolalarga, masalan meni farzandim hozir 5-6 yosh, bersam bemalol u katta tabletka chaynab yeb qo'yadi-da. Siz 3 yoshgacha bo'lgan bolalarga tabletka berishingiz biroz qiyinroq bo'ladi. Но ikkalasining ta'siri 2 xil. Nima uchun 2 xil? Chunki boyagi vitaminlar kompleksi butun ichida, boyagi tabletkamiz ichida butun vitaminlar bor. Omega 3, bu omega 3 boyagi baliqda, demak yog'idan ajratib olingan narsa. Boyagi omega 3 nima vazifani bajaradi? Immunitetni ko'taradi. Yana ikkalasini ham immunitetni ko'taradi. Lekin buni ichida omega 3 immunitetni ko'paytiradi, qon aylanish, miya faoliyatini, demak ko'z o'tkirligini va hokazo, demak nima qiladi? Multivitaminlar kompleksida butun vitaminlar bor ichida. Hamma vitamin bor. B1 dismi, B2, B13, B anaqa sink, kalsiy, temir, hammasi bor ichida. Tushuntira oldim, Dildor opa? Tushundim hozir, masalan qarang, kattalarda ham, kichkinalarda ham vitaminlarda qarshi ko'rsatmalar bormi? Qarshi ko'rsatmalar ana bu yozilganmi o'zida, shunaqa bo'ladimi? Masalan qanaqadir nimalardirga ishlatish mumkin emas, manaqa nima desam endi, nojo'ya ta'sirlar. Ha, da shunaqa qaysidir odamlarga, qanaqadir kasalliklarga bo'lgan bo'lsa, o'sha odamlarga qarshi shunaqa mumkin emas degan joyi bormi? Yo, polni masalan mumkinmi? Qanaqa vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar. Bu dori emasda, bu qo'shimcha ovqat hisoblanadi. Agar ikkilansangiz, o'zingizni shifokoringiz bilan maslahatlashsangiz bo'ladi. Da. Mana bu haqiqat yoshlarniki bilmayman, lekin kattalarnikida masalan kattalar biz ayollar va erkaklarga tavsiya beramiz-ku, masalan ayollarda agar qanaqadir o'sma, mioma, yana nimadir kasalliklar bo'lsa, bu vitaminlarni ichish mumkin emas. O'shani bilaman. Shu kerakda. Aynan shunga qiziqayotdim-da. Ampula haqida gapiring. Ampula haqida. Ampula? Navej haqida. Bu nima natija beradi, effekt beradi u? To'xtang, qaysi ampulani aytyapsiz siz? Ampula, navej ampulasini aytyaptilar shekilli. Ha, o'shani aytyapman. Da, navejda ampula ishlatdik-ku. O'sha. Bu yoshga navej ampulasi hamma yoshga to'g'ri keladi.
navij ampulasini effekti qanaqa? Masalan, yuzda elastikligini oshirib beradi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, yuzingizda qanaqadir peptid dog'lar bo'lsa, ularni nima qiladi? Peptidlar bilan ta'minlab beradi. Og'zingiz nima? Yuzingizni peptid, peptid bu oqsil, yuzingizni mana bu hujayralarni tiklab berish vazifasini bajaradi. Ajinga qarshi kurashadi. Juda ham zo'r ampulamiz. Yettita bo'ladi. Hamma yoshga to'g'ri keladi. Yuzingizni, demak, boyagi oziqlantirib, peptidlar bilan oziqlantirib berish vazifasini bajaradi. Qo'shimcha vosita hisoblanadi. Kremlarga qo'shimcha vosita hisoblanadi. Tarkibida 7ta bo'ladi. Buni ertalab kechqurun ishlatasiz. Ertalab kechqurundan ham ortadi. Daje biz ishlatib ko'rdik mana Sevara opam bilan birgalikda. 3 mahalga yetadi menimcha bemalol. Uni qanday qilishlar? Ampulani o'zini sindiradigan joyi bor. Hozir menda korobkani ichida turgan. Men videosini topib tashlashga harakat qilyapman, Laylo. Ishlatib ko'rsatgan videolari bor edi. O'shani tashlaysizlar, o'shani ko'raylik. Ampulani sindirib, yuziga surasiz. Suradigan nimasi bor, yuziga surasiz bu. Effektini ko'raverasiz. Shunaqa effekti zo'r. Bir marta ishlatib ko'rganingizdan o'sha effekti bilinadi. Navijlar na bor? Navijlar na bormi? Alohida ham sotiladimi? Navijlar na bor, o'zi aslida na bor, lekin alohida ham sotiladi. Agar imkoniyat bo'lmasa alohida ham olishingiz mumkin, lekin nabor sifatida olsangiz ham arzonroqqa tushasiz, ham effekti yaxshi bo'ladi. Mana bunaqa korobochkada keladi mana. Bular ham skidkada keladimi yo'qmi? Menda hozircha skidkada bular tushgan yo'q. Bular umuman skidkaga tushmaydi. Mana bunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. Ichida mana bu yerda etap-metap demak, qilinish tartibi bu yerda mana. Etapni ko'rsatiladi. Navijlar skidkaga tushmaydi. Faqat navijni qo'shimcha vositalari mana bu masalan ampula skidkaga tushishi mumkin va hokazo masalan retinol bor, vitamin C bor, ular skidkaga tushishi mumkin, lekin navijlar skidkaga tushmaydi. Ko'pchiligimiz bor, navij skidkaga tushsa olaman. Yo'q, bunaqa yalnız navijlar hech qachon skidkaga tushgani yo'q shu paytgachada. Bir xil narx. Ko'tarilsa ko'tarilgan, o'tgan yilga nisbatan ko'tarilgan bo'lsa ko'tarilgan, lekin unaqa tushib ketmaydi-da. Nabor necha pul kelgan hozir o'zimiz katalogda? Sizni yuzingizdagi ajinlarga bog'liq buni turlari bor. Har xil turlari bor. Navijga bir kuni dars o'tib beramiz, xudo xohlasa. Juda ham chiroyli dars. To'liq batafsil ma'lumot sizga yuzingizga qanaqa navij to'g'ri kelish haqida o'sha vaqtda nima qilib olsangiz bo'ladi. Har xil turi bor. Yuzingizga qaraladi. 25 plus, 30 plus, 40 plus. Ulardan masalan ajiningiz ko'p bo'lsa 40 plus olish kerak bo'ladi. Yuzingiz 30 yoshdan oshgan bo'lsangiz ham ajiningiz agar ko'p bo'lsa bemalol 40 plus olishingiz mumkin. Hozir men ishlatayotganim navij ekologen. Opamdagi, Sevropamdagi Scanner Jays bo'lsa kerak, ha? Sevropa da 25 plus Scanner. Bilasizmi, ko'pchilik o'zi hozir mana nabor alohida olsak ham bo'ladimi deb savol berdilaringiz. Men maslahat bergan bo'lardim, har bir mahsulotimizni misol uchun nabor sifatida, demak, ishlatib ko'rishlaringizni mana Laylo ham aytdi, nabor sifatida tez rezultat bo'ladi. Misol uchun bitta kremni o'zini ishlatsangiz rezultat bo'lmaydi. Biz ko'chada yuramizmi, uyda bo'lamizmi, doimo ko'zimizga ko'rinmaydigan, masalan, uy supursak birinchi chang bizani yuzimizga yopishadi. Ko'chada yursak, oldimizdan daje mashina o'tsa ham o'shandan sizga ko'rinmaydigan tutun chiqadi va u ham nima bo'ladi? Atmosferani buzuvchi, ya'ni chang nimalar bo'ladi? U ham yuzingizdan bo'ladi. Demak, bizani ko'zimizga ko'rinmaydigan yuzimizdagi teshikchalarni o'sha changlar
demek berkitib qo'yadi, ya'ni bizning yuzimiz ham nafas oladi. Shunday ekan, birinchi o'rinda kelinglar, mana men yana bir marta tanishtirib o'taman naborim bilan. Demak, birinchi o'rinda yuz tozalanish kerak qizlar. Mana Navest seriyasini, demak, ikkitasi birda, bunda ham yuz tozalovchi gel va albatta tonik ham buni ichida bo'ladi. Bizda zo'r machalkalarimiz bor. Mana shu machalkaga qo'yib, birinchi o'rinda biz yuzimizni tozalashimiz kerak. Bu yuzni o'sha teshikcha, ya'ni teshikchalarni berkitib qolgan kirlarni zo'r chiqarib beradi va krem surilishiga tayyor beradi. Agar siz buni ishlatmasdan bitta kremni o'zini sursangiz, bu shunchaki siz tasavvur qiling, bir plyonkani ustiga surib qo'ygandek, demak, ta'sir qilmaydi. Keyin juda ko'p kishi aytadi, demak, juda ko'p kishi aytadi, falon pulga men oldim Oriflame mahsulotini, ajin ketkazmadi-ku deydi. Xo'p, qanaqa mahsulot ishlatdingiz deganda bitta kremini ko'rsatadi. Agar siz yuzni tozalamay mana shu kremni ishlatsangiz ham unchalik tez rezultatga bormaydi. Misol uchun terimiz, ya'ni yuz terimiz 7 qavatdan iborat bo'ladi. Eng 6-chi, 7-chi qavat, eng tagi qavatlarda ajin va dog' kremlari bo'ladi. Va hayotda har xil holat bo'ladi. Masalan, stresslarga tushishimiz mumkin, xursand bo'lishimiz mumkin, g'amgirli, xullas har xil stress bo'lganda, masalan, kimdir g'amga botsa e'tibor bergan bo'lsangiz, sirasi yuziga yo dog' paydo bo'ladi yoki ajin bo'lib ko'rinishi boshqacha bo'lib qoladi. Mana shunaqa paytda uje sirasi o'sha pastdagi nima yuzimizga beradi. Mana shuni uchun davolash uchun ham biz birinchi o'rinda nima qilishimiz kerak? O'sha 7-chi qavatga mana shu surgan kremimiz borishi uchun ham biz birinchi gel bilan tozalashimiz kerak bo'ladi. Shundagina biz ishlatgan kremimizdan rezultat ko'rishimiz mumkin. Demak, bizani bu naborimizda Layla ko'rsatib o'tdi, birinchi o'rinda gel ishlatiladi. Ikkinchi o'rinda, demak, mana ko'z atrofi krem. Ya'ni mana bu krem hech qachon ko'z atrofiga surilmaydi. Ko'z atrofini o'zini alohida kremlari bor. Mana o'zi men endi bir marta ishlatdim, mana ko'z atrofi kremlari bor. Ko'z atrofi kremimizni mana uchida mana massaj qiluvchi, demak, nimamiz bor. Buni asta-sekinlik bilan yurg'izamiz, o'zi massaj qilib surib beradi. Demak, mana shu ko'z atrofimiz yuz terimizdan juda ham nozik bo'ladi, ya'ni nozik ter bo'lgani uchun mana bu krem yuz ko'z atrofini shikastlashi mumkin. Shuning uchun alohida ko'z atrofi uchun kremi bor. Uchinchi, demak, ishlatadigan mahsulotimiz bu aktivator hisoblanadi, ya'ni zardob. Buni ko'pchilik bilmaydi, men juda ham yaxshi ko'raman mana shu mahsulotimizni. Bu buning o'rnini qanaqa? Misol uchun bu kremdan oldin suriladi. Mana shu kremimizni ta'sirini 80-90%ga bu mahsulotimiz tezlashtirib beradi. Ya'ni o'sha 7-chi qavat, 6-chi qavat, o'sha qavatlariga tez yetkazdirib berish uchun va rezultatni tezlatib beradi. Mana shu mahsulotimizga juda ham zo'r mahsulot hisoblanadi. Albatta, bizani bu naborimiz ichida ikkita kremimiz bo'ladi. 5ta mahsulot bo'ladi o'zi. Endi qaranglar, sizlar qanaqa qilib nima qilasizlar? Bizani mahsulotimizda kunduz-kunda mana e'tibor bersanglar, kunduzgi kremimizda daje yuzimizni oziqlantirib, ajinlar bilan kurashishdan tashqari kunduzgi kremimiz bizani quyoshdan ham saqlaydi. Ya'ni quyoshda ta'siridan qurishiga, ajin tushishiga, dog' qoldirishiga qarshi kurasha oladi. Bu kremimizda mana SPF yo'q. Bemalol tunga surib yotishingiz mumkin bo'ladi. Har bir mahsulotimizni o'zini, demak, o'rni bo'ladi. Etapma-etap ishlasangiz, siz tez rezultatga borasiz. Agar siz naborlarimizni agarda yuzingizga tushadimi, allergiya beradimi deb ikkilansangiz, bizning har bir mahsulotimizni, ya'ni navej mahsulotlarimizni har xil, masalan, dog'lar uchun, ajinlar uchun har xil, demak, hammasini nimalari bo'ladi, probniklari bo'ladi.
Xohlasangiz avvalo o'sha promikidan ishlatib ko'rishingiz mumkin va keyin bemalol kattasini sotib olsangiz bo'ladi. Bitta nabor sizga 5 oy, 6 oyga bemalol yetadi va siz juda ham zo'r rezultatga chiqasiz. Shunday ekan, hech qachon bitta kremni o'ziga o'zini, demak, tavsiya bermagan bo'lardim va sizlarga ham maslahat beraman. Sizlardan ajin krem, dog' krem so'radimi? Albatta, birinchi o'rinda yuz tozalashni maslahat bering. Savollar bormi? Menimcha ancha bo'ldi. Agar savollar bo'lmasa tugatamiz, a Laylo. Yana ichki guruhimda darsim bor edi. Meni chaqirishyapti. Tugatamiz. Aha. Savollar bo'lsa bermoyiz. Assalomu alaykum. Rahmat sizga kattakon. Savollar bor edi, endi boshqa safar beramiz. Mayli, bering. Men o'zi 21-chi endi uzrim sizdan vaqtingiz. 21 mayga registratsiyadan o'tdim-da. Xuday Nazar va Gulzor tomonidan registratsiyada o'tdim. Keyin o'sha chiqib ketdim, keyin yana ishonmay. Bir registratsiya o'tgandan keyin yana tashlab qo'ydim. Men anaqa bo'lmagan ekan, birinchi 13 ballik urolmas ekanman. 13 ball o'zim zakaz urishim kerak. Endi nima qilsam deb anamay chiqib ketdim Telegramdan. Keyin yana kecha telefon qilsalar, hozir sizdan keyin ham odamlar aza bo'lgan, o'zi 6% o'tibsiz dedi-da. Keyin men сразу keyin kecha zakaz urdim. Birinchi atir urdim, keyin biladusha kirimi bilan urdim. Endi hozir akkaunt sotib oldimdagin, o'zi birinchi qadamdan nomer adinga o'tdimdagin, endi vazi akkaunt sotib, o'sha gruppalar o'zi asta-sekin ko'payibdi-da. O'zi bir qarab o'shani endi Arflame'ni oldin o'zim ishlatganman. Ancha yillar bo'pti, 10 yillar, 11 yillar bo'pti ishlatganimga. Lekin juda ham foydasi yaxshi, kremlari ham, hamma mahsulotlari yaxshi bo'lgani uchun o'shanga aza bo'ldim-da. Mana menda nasib bo'lsa asosiy ekan endi. O'rganlichi bilmayman, odamlar qanday aza qilish, ularni registratsiya qilish. Shularni o'ylab turibman. Nasib hammasini o'rganasiz. Boya aytib o'tdik, biz ham noldan kelganmiz. Asta-sekinlik bilan o'rganib borasiz. Albatta, juda ham zo'r sponsorga tushgansiz. Gulzoda juda ham kuchli liderlarimizdan biri. Siz ham siz qayerdansiz? Men Qashqadaryodanman. Demak, yaqinsiz. Anda xudo xolisa biz direktorlarimiz bilan maslahat qilyapmiz. Har bir viloyatga eng kuchli, masalan, menejerlar, liderlar chiqayotgan viloyatlarga, demak, offline uchrashuvlar tashkil qilmoqchimiz. Xudo xolisa, agar yaxshi ishlasanglar, harakat qilsanglar, menejer direktorlikka harakat qilib, bu biznesda ko'tarilib borsanglar va biz tez orada har bir viloyatga birga borishga harakat qilamiz. Bu orzu, bu rejamizda bor. Harakat qiling, xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Agar savolinglar bo'lmasa, endi tugatamiz. Agar savolinglar qolgan bo'lsa, sizlarni savolinglarga javob bera olmagan bo'lsak, albatta chatda yana yozsanglar, biz javob berishga harakat qilamiz. Rahmat hammaga darsga qatnashganlarga. Rahmat hammaga. Rahmat hammaga omad. Oramizda zakaz urmaganlar bo'lsa, albatta ikkilanmang. Birinchi qadamingizni любой summadan boshlab oling. Agar imkoniyatingiz yetsa 60 balldan maslahat beramiz. Nu, agar imkoniyatingiz bo'lmasa 10 ball bo'lsa ham zakaz urib, bizani, demak, 8-chi katalogimizni qo'lga kiritinglar. Biza agar siz hozir zakaz ursangiz 10 ballmi bo'ladimi, qancha zakaz ursangizdan birinchi o'rinda sizlarga katalog boradi. Katalog bilan ishlash juda ham oson. Misol, 3 ta katalog, 3 ta kabinetdan zakaz uramiz, 3 ta 4 ta katalog menda keladi. Onamlarga, amakimlarga, kelinlarga, jiyanlarga berib yuboraman va ular katalogni ko'rib, aksiyalardan foydalanib zakaz aytishadi. Mana shu uchun ham biz bemalol mana shu biznesda qiynalmay ketyapmiz va maslahat berayam bo'lardim. Birinchi qadamingizni tashlanglar, sponsoringiz bilan doim maslahatli bo'linglar va hammalarga omad tilayman. Laylo, sizga ham rahmat. Rahmat sizga ham. Rahmat qizlar, tugatamiz.